Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabinlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, ekspertlar, xush kelibsiz. Bugun endi hurmatli ekspertlar, sizlarni taklif qilishimizda asosiy sababi bu aytish mumkinki 100 minglab, balki millionlab tele tomoshabinlarimizning talabi, ya'ni qabul 2022. Qabul qanaqa bo'ladi? Test jarayonlari qanaqa o'tadi? Xususan mamlakatimiz prezidentining davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish jarayonlarini tashkil etish to'g'risidagi qarori hamda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-23 o'quv yilida O'zbekiston Respublikasining oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilishning davlat buyurtmasi parametrlari to'g'risidagi farmoyishining mazmun va mohiyatiga to'xtalib o'tamiz. Biz hozir Oliy ta'lim vazirligini matbuot xizmati bilan boshlandik. Ularga ham juda ko'p savollar bor, ayniqsa o'qishdan o'qishga ko'chirish, ikki marta qabul, bakalavriat, orzu qulaqa magistraturaga qabullar, xullas savollar juda ko'p. Vaqtni g'animat bilib, mutaxassislarimiz kelguncha siz boshlab berasiz. Bu yilgi test sinovlarini o'tgan yilgi test sinovlaridan tubdan farqi nima? Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bu yerda har yili davlat test markazi odatdagi, mana hozir o'zingiz ikkita qarorni o'qib berdingiz. Bu yerda nafaqat davlat test markazi juda katta kuch tashlangan. Hurmatli prezident, o'sha muhtaram prezidentdan boshlab to quyi pog'onagacha hammasi shu bilan nima shug'ullanadi. Buni hammamiz ham tushunishimiz kerak. Endi bevosita davlat test markazi faoliyatiga kelsak, test markazi har doimgiday bor jahdi bilan, o'sha shijoat bilan bolalarga qulaylik yaratish bilan nima mashg'ul bo'ldi, faoliyat olib bordi. Keng imkoniyat yaratish bilan mana shu hozirgi qarorlar asosida anchagina nima bo'ldi. Bu yil ham o'sha mustasno emas. O'tgan yillarga ba'zi masalan tahlillarda aniqlangan birorta kamchilik bo'lgandir. Ularni bartaraf etish, ularni jadallashtirish, takomillashtirishga vaqt bo'ldi. Shu mana shular amalga oshirildi. Mana o'z guvoh bo'lganingizdek qabullar mana onlayn hozir davom etmoqda. Bularni hozir bolalarimizni istagini bildirib, o'sha oliy ta'lim olishga bo'lgan yoshlarning soni ko'pligini hisobga olib, qabul bir haftaga cho'zildi mana. Endi aslida bugun rejalashtirgandik, so'nggi kun deyapti. Ha, biz kelishdan oldin siz bilan gaplashganimizda yakuniy xulosalarni beramiz dedik. Endi ozgina sabr qilishga to'g'ri keladi, keyingi hafta. Bu faqat yaxshilik. Ha, yaxshilikka mana hozir 1,140,000 oshibdi bugungi hozir nimalarimiz, o'rtoqlarimiz bevosita bog'lanishganda. Bu juda katta kuch har yilgiday. Endi bevosita abituriyentlarimizni o'ziga yaratilayotgan sharoitdan boshlaylik. Hamma ko'chada hozir bu yil qanday bo'lar ekan? Birinchi navbatda mana bu yilki mana o'zim yurtimizda kechayotgan sharoitdan kelib chiqib aytasizki, pandemiya sharoiti to'la yo'qolmadi. Kasallik soni oshgandan qaror chiqarildi ochiq binolarda o'tkazish bo'yicha. Biz kutgandik, endi ancha barqarorlashsa yopiq bino bo'lardi, yopiq binoda bo'lsa agar bolalar nimada. Unga ham tayyor edik, davlat test markazi bilasiz, oldin ham aytganmiz, o'sha ikkita ssenariy bo'yicha yaxshigina tayyorgarlik ko'rgan edi. Bugungi kunda hozir tayyorgarlik darajasi qanaqaligini mana Behzod aka tushuntirib beradilar. Hozir ayni vaqtda hududlarda qanday mana shu bolalarimiz uchun sharoit yaratish bo'yicha, shaffoflik yaratish bo'yicha, adolatli o'tkazish bo'yicha sharoitlarimiz yaratish qanaqa bo'lyapti, tayyorgarlik qanaqa ketyapti Behzod aka? Demak, hozir 1,140,000 abituriyent hujjat topshirdi. Hali lekin bir hafta bor. Bu raqam balkim 1,5 million bo'lar, balkim o'zgarar. Faqat bitta shu yerda iltimos, juda ko'pchilik baribir hozir topshirish jarayoni davom etadi. Kim uchundir imtiyozli, kim uchun imtiyoz emas degan bir savollar bormi? Pullik, pullik emas deganda. Buni bu ham juda bu ham bunga alohida to'xtalamiz. Yana bir bor ota-onalar iltimos qilishdi. Yana bir bor qanday qilib onlayn topshirishda nimalarga e'tibor berish kerak? Chunki eski tuzumni tizimda deylik, hali zahri qolgan hujjat ko'tarib yurib, haftalab esingizdami? Shunda ham adashib ketmasmikin deb menga ham telefon qilishadi. Marhamat do'stim. Haqiqatan ham hozir hamkasbimiz Orzu aka yuqorida yaxshi gap aytib o'tib ketdi. Joriy yilda biz ikkita ssenariyda o'zi tayyorgarlik ko'rayotgandik yil boshidan ochiq va katta sig'imli binolarda test sinovlarini o'tkazish bo'yicha.
Davlat komissiyasi tomonidan bugungi holatdan kelib chiqqan holatda bizga stadion va xiyobonlarda ochiq binolarda o'tkazish bo'yicha komissiya tomonidan tasdiqlab berildi. 58 ta bino respublikamiz bo'yicha 58 ta stadion va xiyobonlarda joriy yilda test sinovlari o'tkaziladi. Bunda bir smenada 43 mingga yaqin abituriyentlar test sinovida ishtirok etadi. Endi bu yerda abituriyentlarga qulaylik yaratish maqsadida har yili bizning o'zimiz davlat test markazining imkoniyati kelib chiqib, u tasdiqlangan qarorlarga muvofiq abituriyentlarga suv, ruchka hamda ochiq binoda bo'lgani uchun ham joriy yilda biz ularga bosh kiyim berishni rejalashtirib turibmiz hozirgi kunda. Bugungi kunda binolarni jihozlash bo'yicha hozir barcha viloyatlarimizda ishlar olib borilyapti. Axborot kommunikatsiyalar vazirligi bilan birgalikda binolarimizga video fiksatsiya, video kuzatuvlar kameralari hamda onlayn translyatsiya o'tkaziladigan kameralar bilan bugungi kunda barcha hududlarimizda ish boshlangan. Hozir biz mana shu iyul oyining oxirigacha xudo xolasa barcha binolarni to'liq stul hamda kerakli jihozlar hamda kameralar bilan jihozlashga hozirgi kunda ishlar olib boryapti. Iyul oyida mana shu jarayonlar bo'yicha bir to'liq tugatishga harakat qilamiz. Undan tashqari bilasizlar, joriy yilda Vazirlar Mahkamasining 34 sonli qaroriga muvofiq 6 ta ta'lim muassasalariga kasbiy ijodiy imtihon, ya'ni chet tili birinchi fan bo'lgan ta'lim muassasalarida kasbiy ijodiy imtihon o'tkazish bo'yicha qaror tasdiqlangan. Ushbu qaror bilan ushbu ta'lim muassasalarining ta'lim yo'nalishlariga hujjat topshiradigan abituriyentlarning hujjati 17 iyul kuni tamom bo'ldi. Bugungi kunda hozir mana shu kasbiy ijodiy imtihon topshiradigan, ya'ni chet tili fani birinchi bo'lgan ta'lim yo'nalishlarida tinglab tushunish, eshitish, grammatik hamda suhbat asosida 4 ta ko'nikma asosida ularda kasbiy ijodiy imtihon olinadi. Bugungi kunda mana shu kasbiy ijodiy imtihonni olish bo'yicha tayyorgarlik ishlari olib borilyapti. 23 iyul kunidan boshlab kasbiy ijodiy imtihon topshiradigan ta'lim yo'nalishlariga biz dastlab birinchi bo'lib test sinovlarini boshlab beramiz. Bular endi qanaqa ta'lim dargohlari deb savol qo'ysak bo'ladimi? Bo'ladi. Buni aytishimiz kerak. Demak, ular bu yil yangiliklardan bittasimi? Qo'shimcha chet tilidan kasbiy ijodiy imtihon o'tkaziladi. Kasbiy ijodiy imtihon topshirishadi. Bu endi qanaqa, masalan, nima degani, ijodiydan farqi nima? Kasbiy ijodiy. Aniqlashtirib ketaylik, odamlar tayyorgarlik ko'rsin. Endi 4 ta ko'nikma bo'yicha biz oldingi yillarda tajribalarimiz bor. Bu bilasizlar, Davlat test markazi tomonidan chet tili fanidan milliy sertifikat imtihoni o'tkaziladi va abituriyentlarga mana shu milliy sertifikatdan yuqori ko'rsatkichga belgilangan ball to'plagan abituriyentlarga belgilangan tartibda chet tili fanidan maksimal ball berilishi bu Vazirlar Mahkamasi 395 sonli qarorida belgilab ketilgan. Xuddi mana shu sefer imtihonlaridek bugungi kunda 6 ta ta'lim muassasalari, jumladan Toshkent davlat pedagogika universiteti, Jahon tillari universiteti, Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti, Qo'qon davlat pedagogika universiteti, Samarqand chet tillar instituti hamda Qoraqalpoq davlat pedagogika instituti, Nukus davlat pedagogika institutlarida chet tili mutaxassislar yetishib chiqaradigan yo'nalishlarining chet tili fani birinchi fan bo'lganlarida kasbiy ijodiy imtihon bo'ladi. Bu yana bir abituriyentlarga endi imkoniyat. Agarda kimda-kim sefer imtihonlarida B2 darajasi yoki xorijiy tan olingan sertifikatlarda B2 darajani yuqori ball olgan abituriyentlarga mana shu birinchi blokdagi o'zlarining shu tanlagan 6 ta ta'lim muassasalarining ta'lim yo'nalishlariga hujjat topshirsa ularga maksimal ball beriladi. Mabodo ular hozir endi ko'pincha o'quvchilar repetitorga borib yoki o'zi o'rganib har xil chet el sertifikati deymizmi, IELTS deydimi, shunaqa narsalarni olayaptiku o'zlari topshirib 8.5 ball, 9 ball. Ular qanaqa bo'ladi? Ular olsa ham baribir shu kasbiy ijodiy imtihon topshiradimi yoki topshirmaydimi? Topshirmaydi. Ularga kasbiy imtihonlardan ozod qilib maksimal bor. Ya'ni birinchi blokda bo'ladigan bo'lsa 93 ball ularga ball beriladi.
Uzbekistan'da tanılan sertifikatlar ruhsatı vardı. Sertifikatlar içinde bu. Anıklık kırıcı kırıcı. Uşa sertifikatlarda demek Katar ruhsat kayıt etilgen bosa, ular bana şu çet dilden buladigen bosa, asosiy fani çet dili ve ayet etkilerinde. Demek çet dilden topşirip, imtihanı, uşa kasbi icadı imtihanı katlaşmasına maksimal bal oladı. Va vaqti kelgandan keyin o'zi taqsimotga ko'ra majburiy fan bilan yana qolgan bitta mutaxassislik fanidan test topshiradi. Xo'p, endi hayotga qaytamiz. Xavfsizlik masalasi qanaqa ta'minlanyapti? Chunki stadion keng, odamlarda baribir park istirohat bog'lari yoki sport majmualmalari juda keng, juda keng bo'lgandan keyin ularda ba'zilar endi urinish holatlari har yili bo'layapti. Ve her günü bize okuyapmış ki, kunara bana palon institutu dekanı, dekanını orun basarı kolu getişti, neçi min dolları bilen. Demek adamla da yana bir şubha payda buluş mümkün ki, tez cereyan diyem ne manıdır, vada biri yotkenlerini koludan kelerken de degen bir, o size okuysa her günü. Şimdi en mühimi şu, içtimai adalet bizde baş mezanımız buluş gerek. Marhamat, marhamat. Tecrübelerimiz var. Bana bu yıl eğer açık binalarda utkazadığımızda üçüncü yıl oladı. Bugün geçe biz bana şu her bir grupke, her bir grupumuzda 30 abiturient testini utaşıradı. 30 abiturient için biz ikide grup nazaratçı teline bulamız. Grup nazaratçılarımızda hay tartı bulamız. Halk Talim Vazirliği, Ali Talim Vazirliği tizimide faaliyet yürütüyken profesör, okutucular hem de rehber kadrlerden biz bu yanı var ayda ruhsat şekillendiremiz. Ve onların her ayıma cerayen cerayen bu 3 Mart'ta ETF'de onlarda seminer treninginler yapıp onlarda okuşlar taşkil kılarımız. Şu okuşlardan ötken, ötegen grup nazarçısı, celp kılıngan profesör, okutuşlar biz onlarda ki test sınavı da mutkizemiz. Test sınavlarımız burada abiturientlerge test cerayanda grup nazarçısı ne işler kılış boyunca toluk malumatlar, savallar belirliği buladı. Şu test sınavlarda en yukarı bal ogen. Mesela Toshkent shahriga 500 ta guruh nazoratchi keladigan kerak bo'ladigan bo'lsa biz eng yuqori tepadan 500 tasini olamizda 500 ta olib turib undan keyin yana suhbat o'tkazamiz ular bilan. Suhbatdan o'tgan guruh nazoratchilarni biz shartnoma asosida guruh nazoratchi sifatida jalb qilamiz. Aytmoqchimanki, ikkita guruh nazoratchisi bo'ladi. Har bir 30 ta guruh uchun bittadan video kameralar alohida alohida belgilanadi. Guruh bilan kelisha olmaydi. Yo'q, uni standart kamera bitta guruhga qaratiladi. Undan tashqari, chunki eski zamonlarda o'sha nazoratchilarni ham eshitganmiz-ku. Endi auditoriyada eski bunkerlar zamonida. Bu davrda 24 ming ta auditoriya. Bu davrlarda haqiqatan ham shunaqa holatlar bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin bugungi kunda biz undan tashqari 360 gradusga aylanadigan tepaga qo'shimcha kameralar o'rnatamiz. Bu axborot kommunikatsiyalar rivojlantirish vazirligining xodimlari tomonidan har bir abituriyentlarning o'zi imkoniyat bo'lmaydi, hurmatli boshlovchi, chunki o'zi 15 ta odamga bitta odam nazoratchi qo'yib beryapmiz. Undan tashqari o'sha kiritgan joyda ham har bir abituriyentlar video fiksatsiyadan o'tkazadi. U video fiksatsiyadan o'tish jarayonida bu bevosita ichki ishlar vazirligining personallashtirish tizimidagi pasport bilan bir xil holatda bo'lgandagina uni test sinovlarga biz qo'yamiz. Endi mana hurmatli ota-onalar ko'p ertalabdan bizaga juda ko'p qo'ng'iroqlar bo'ldi, telefonlar bo'ldi. Odamlarda endi shunday tushuncha borki, kompyuterda uni to'g'rilasa bo'ladi, yo'lini qilsa bo'ladi degan ba'zi bir tushunchalar bor, shunday qilamiz deb aldab turli firibgarlar mana ko'ryapsiz. $2000, $3000, $7000, $8000 ular qanday qilib bo'lsa o'shani pulini olish. Siz aytdingizki, betonlab tashlangan, hech yo'li yo'q dedingiz. Murojaat nomasi chiqardik. Shu o'zimizni ijtimoiy tarmoqlarda, veb-sayt, Telegram kanalida berdik va boshqa joylardan. Ota-onalar, hurmatli ota-onalar, bir necha marta qaytarishdan nima charchamaymiz. Lekin birortasi ko'chada yordam berishdi, aitsa, qo'lini cho'zsa, u bilingki firibgar. Chunki bunaqa ishlarni amalga oshirib bo'lmaydi. Hamma tomon kuzatuvda bo'lgandan keyin, hammasi javobgarlikni juda yuqori darajada his qilgandan keyin, mana hozir tajribalarni aytdilar necha yildan beri, ko'ryapmiz. Bunday ishlarni amalga oshirib bo'lmaydi. Agar shu o'qishga kirish, farzandingiz o'qishga kirishi sizga problema darajada ko'tarilgan bo'lsa, demakki yagona najot bu o'qish, o'qisi.
Umuman o'zi nopok yo'l bilan farzandni mustaqil hayotga yo'llashdi o'zi ma'naviy jinoyat. Jinoyatda ota-onalar uchun kelajakda kim bo'ladi? Yana bitta qisqa savol, keyin yana hali testdagi o'zgarishlarga o'tamiz. Endi ko'rgansiz turli moslamalar, tirnoqdek keladigan yoki bir kichkinagina moshdek keladigan moslamalar qo'lga tushilyapti. Distansion, shularni ham bir so'rab bering deyishdi. Bu narsalarga menimcha qanaqadir atrofda ularni o'chiradiganmi, nimadir moslamalar qo'yiladimi? Shuni ham aytib o'tib keting, chunki shunday deb amaldayapti-da, quloqinga mikrofoncha beramiz, biz aytib turamiz, sen o'qishga kirasan, hammasi bekor, qo'rqitadi, ko'rsatuvda gapiraveradi-da, bular hammasi shuni qilib yuribdi deydi. Bu bemalol aytishadi shunaqa. Bu jarayon boshlab bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin biz o'zimiz amaliyotimizda o'zimiz yillab sinab ko'rib jarayonni ko'ryapmiz. Agar kimdan-kim mana shunaqa narsalarni quloqining ichiga tiqizib yoki qanday holatda olib kirilyaptimi, biz ichkarida baribir uni topib olamiz. Chunki biz 360 gradusli kamerada, undan tashqari har bir kamerani kuzatib turamiz. Undan tashqari guruh nazoratchilarimiz bor. Unaqangi qing'ir yo'l bilan harakat qilganlarning aksariyati tushib, misol uchun o'tgan yil oladigan bo'lsak, 250 dan ziyodroq mana shunaqangi holatlar respublikada aniqlandi. Bu endi kam emas-da. Bu undan oldin 2 yil 1200 ta edi. 1200 ta edi. O'shani hali zahri bor-da baribir. Bu hozirgi kunda mana shu narsalar ham kamayapti. Bunday holatlar ichkarida bunaqangi holatlarning olib kira olmasligiga bizlarga o'zlarining kuchlari bilan yordam berib turgan ichki ishlar vazirlik xodimlari, Milliy gvardiya xodimlari ham bugungi kunda haqiqatdan ham haqiqat uchun kurashib, biz bilan birgalikda mana shu haqiqiy bilimi bor abituriyentlar talaba bo'lish istagida bo'lganligi uchun ulardan ham shu bizga juda katta xizmat qilyapti ular. Yordam beryapti. Ota-onalardan ham iltimos qilamizda, ota-onalar ham yordam berish kerakda. To'g'ri. Chunki kimdidir o'g'li nopok yo'l bilan kirsa, kimdidir bilimli farzandi ko'chada qolib ketadi, u millat uchun yo'qotish. Bu to'g'ridan-to'g'ri jinoyat. Balkim shunga uringanlarni bir taklif bu. Umuman hech qachon yaqinlashmaymiz kerakdir o'qish jarayoniga. Bilib qo'ysin hamma. Balkim endi bu adolatsizlikdir u, lekin ochiq bo'lsa ham shu. Shunaqa endi ota-onaning baribir o'zini fan farosatiga, uning intellekt darajasiga, uni hammasiga bog'liqda. Men ham bitta narsa qo'shimcha qilmoqchiman. Hozir mana shuda ko'p narsalarni buncha qilinadi, bunaqa kuzatib. Bu qo'rqitish emas. Bu holat bor. Yana bitta oxirgi nimasi, bola agar quloqida o'sha narsani olib kelib ishlatdi ham degan taqdirda chiqib ketib qutuldimi emas. U video yozuvlar keyin komissiya tomonidan o'rganiladi. U test o'tganda, u kirgan bo'lsa ham, menimcha ovozni ham yozsa kerak, ma'lum ma'noda. U 360 gradusda aylanadigan kameramiz juda yaxshi darrov sezadigan kamera. Demak, bola hatto o'qishga kirgan taqdirda ham agar shu narsa aniqlansa, o'sha video kuzatuvlarini, yozuvlarini tekshirish davomida u albatta o'qishdan chetlatiladi. Shuning uchun iltimos, mana shuni ham e'tibor qilish kerak. Faqat halol yo'l bilan. Marhamat. Qo'shimcha sifatida hozir shunchalik bo'layaptiki, misol uchun abituriyentlar o'zlari aytayapti hozir, hattoki bizga mana bunda mana shu qog'oz yoki quloqida mana shu ovoz chiqarib bizga xalaqit beryapti. Shuni o'rganinglar. Xuddi shu borda o'zi shunaqa narsa. Borda hozir mana bemalol o'zi eshittirib turish uchun. Buni biz bekorga aytmayapmiz-ku, hayotda bor. Bu hatto shunaqa qilib kelgan o'tgan undan oldin kel bir yildan. Hatto o'shani keyin ololmasin operatsiya qilib olganlarni bilamiz, eshitgandik. Ularni demak, bulardan ham juda ham biz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Marhamat. Hurmatli ekspertlar, vaqt g'animat. Ko'pincha imtihon haqida ikki og'iz gapirmoqchiman. Albatta, endi bu masala ham test qay darajada muhim bo'lsa, kasbiy ijodiy imtihonlar undan ikki hissa muhim, chunki yerda iqtidorlar tanlab olish masalasi ko'tarilgan. Vazirlar Mahkamasi 588 sonli qarorida kasbiy ijodiy imtihonlar qanday tartibda o'tkazilishi hamma mexanizmi ishlab chiqilgan. Lekin bizda mana O'zbekiston Davlat San'at Madaniyat instituti mana bu yilgi qabul jarayoni, o'tgan yil qabul jarayonlarini mana solishtirganimizda haqiqatdan ham iqtidor egalari mana kela boshladi. Chunki mana ko'p yillar bu narsa boya yuqorida aytilgan shaffoflik yo'qolib, adolat yo'qolgandan keyin juda ko'p boya noxolis jarayonlar bo'lgan, lekin shu kechagi kunduzda mana juda haqiqiy adolatli kadrlar kelyapti. Mana birgina o'sha bizni O'zbekiston Davlat San'at Madaniyat institutida qabul jarayoni mana bu yil 735 ta qilib belgilangan. O'tgan yilgida grantdan 19% grantimiz oshishi hukumat beryapti.
Prezidentimiz her bir sözüde sanat madeniyeti hakkında alohida e'tibor qaratiladi. Maqomchilarga alohida yani. Maqomchilarga alohida grantlar davlat hukumat to'lab berish masalasi ko'tarilyapti. Bu ham katta ular uchun imkoniyat bo'ladi va men mana shu minbardan turib butun jamoatchilikka aytib qo'ymoqchiman va butun ota-onalar ham eshitish kerak. Bu yilgi qabul jarayonlari o'tgan yilgidan 10 hissa yuqori darajada bo'ladi va har qanday sharoitda mana o'tgan yil biz shunday jarayon qildikki, hatto YouTube ijtimoiy tarmog'i orqali to'g'ridan-to'g'ri jonli efir bo'ldi. Uztelekom kompaniyasi tomonidan amalga oshirilgan to'g'ridan-to'g'ri jonli efir ota-onalar uyida ko'rib, farzandini to'g'ridan-to'g'ri imkoniyatlarini ko'rib va xolisona baho berdi va shundan so'ng biz qachon bilishimiz mumkin adolatli bo'lganligini apellyatsiya jarayonlari bo'ladi. Apellyatsiya jarayonlari ham yildan-yilga soni kamayib ketyapti. Chunki ijtimoiy tarmoqni ko'rib bo'lgandan keyin bolaning haqiqiy iqtidori namoyish etilyapti. Mana shu o'zgarishlar ham juda katta bugun ota-onalarni ham xudo xolasi kelyotgan yangi kelyotgan iqtidor egalariga ham bugun ko'rsatma bo'lishi kerak, adolatli shaffof bo'lishiga. Endi bilasizmi, ijodiy imtihon inson aralashdimi, inson omili bor degandan keyin odamlar to'g'risini aytish kerak, imkoniyatni ishga soladi. Ishga soladi, to'g'ri. To'g'rimi, sizga boradi, yordam beribor deydi. Asli bunday olganda u o'zini farzandi uchun. To'g'ri. Endi u yerda albatta inson yordam berdimi, demak kimdidir evaziga, kimdidir u, demak kimdidir yuvormak qiladi. Shu nuqtai nazarda mana siz yaxshi ham to'g'ri aytdingiz. Qanaqa kafolat? O'tgan yilgi avvalgi ijodiy imtihonlarimiz yomon demayapmiz. 100% shaffoflik, chunki jurnalistikaga bir zamonlar umuman aloqasi bo'lmagan. Umuman aloqasi yo'q, lekin yaxshi baholar bilan kirib ketgan holatlarni ham biz to'g'ri eshitganmiz. Mana hozir bu yilgi qabul mana isbotini ketiraman. Omonlar Madayev degan domlamiz darsni tashab ketdim dedi, shunaqada ko'payib ketgandan keyin dedi. Qanaqa buyuk ustozimiz, Xudo rahmat qilsin, marhamat. Endi bu yilgi qabul jarayonlarida mana bizni institutimizda yangi yo'nalishlar ochila boshladi. Misol ikkita bakalavr ta'lim yo'nalishi yangi yo'nalish ochildi, magistratura bitta yo'nalish ochildi. Albatta bu yilgi kafolatli jihati mana hozir biz shunday tayyorgarlik ko'ryapmiz. Hatto o'sha institut tashqarisi alohida ijtimoiy tarmoq tashqari alohida televizorlar qo'yib, ota-onalar kelgan ota-onalarga to'liq 10 ta auditoriyada imtihon bo'ladigan bo'lsa, 10 ta auditoriyada katta ekranlar namoyish etamiz. Har bir chiqqan farzandi o'zi televizorda, nafaqat telefonda, balki to'g'ridan-to'g'ri jonli ko'rib o'tirish imkoniyati ham bo'ladi. Va har bir xonaga misol uchun o'tgan yil bitta agar kamera bo'ladigan bo'lsa, juda mana hozir test markazi rahbarat vakil juda to'g'ri aytadi, 360 gradus aylanadigan o'sha to'g'ridan-to'g'ri endi bizga u boyagi imkon nima deydi, zuk yozib olish masala emas, chunki yerda jonli ijro bo'ladi. Uni hech qanday aldashni ham yerda misol uchun u turli xil tryuklar bajaradi, turli xil o'zini o'sha aktyorlik mahoratlari ijro etadi. Yerda misol uchun aldash yo biron quloqqa boyagidan navush tiqish imkoniyati yo'q umuman ijodiy imtihonlar. Shuning uchun bu ijodiy imtihonlarda aldash umuman bu juda noto'g'ri ish va albatta butun ota-onalarga ham aytishimiz kerak. Ijodiy imtihon topshirayotganlar hech qanday adolatsizlik bo'lishga haqqi yo'q va bunga biz doim kurashib boramiz. Demak, siz bemalol ota-onani ayta olasiz. Adolat va shaffoflik 100% qaror topadi deb ayta olasiz. Biz jonli efirdamiz, sizni millionlab odamlar o'zi aslida shunday bo'lishi kerak. Shunday bo'ladi. Endi iste'dodi yo'q odam endi bu san'atda baribir juda qattiq qiynalsa kerak, endi iloji ham bo'lmasa kerak. Xo'sh, marhamat do'stim. Bugungi mavzuyimiz bo'yicha joriy yilgi yangiliklar haqida so'radingiz. Testda nima o'zgarishlar? Alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Joriy yildan boshlab masofaviy ta'lim shakli joriy etildi. Bu ta'lim shakli oldingi yillarda mavjud emasdi. Va albatta ishlab o'qiydigan yoki farzandli bo'lgan ayollarimiz, yaqinda turmushga chiqqan ayollarimizni ta'lim olish uchun juda ham yaxshi imkoniyat deb o'ylaymiz. Joriy yilda bu 12 ta oliy ta'lim muassasasida joriy etilgan. Va eng katta o'zgarishlardan biri abituriyentlarimiz 2021 yilda 5 tagacha ta'lim yo'nalishini tanlashlari mumkin bo'lgan bo'lsa, ular bu ta'lim yo'nalishlarini faqatgina bitta ta'lim shakli doirasida tanlashlari kerak edi. Ya'ni faqatgina kunduzgi yoki faqatgina sirtqi yoki kechki ta'lim shakli doirasida. Joriy yilda esa mana shu cheklovlar ham olib tashlandi. Ya'ni abituriyentimiz 5 ta ta'lim yo'nalishini istalgan ta'lim shakllari, deylik birinchisini kunduzgi, ikkinchisini sirtqi, uchinchisini kechki, to'rtinchisini masofaviy ta'lim shakli doirasida ham tanlashi mumkin. Bu albatta abituriyentlarimizni o'qishga kirish imkoniyatini keskin oshiradi. Aytishimiz mumkinki, bu 2021 yilda bu imkoniyatlar mavjud emasdi. Xo'p, endi qarang, shunga juda ham qattiq aniqlik kiritib ketaylik, chunki ertaga bu turli anglashilmovchiliklarni
keltirib chiqarish mumkin. Agar biz buni hozir to'g'ri izohlamasak, davlatimiz rahbarini davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish jarayonlarini tashkil etish to'g'risidagi qaroriga muvofiq bir qator yangi tartiblar o'rnatilmoqda. 2022-23 o'quv yillaridan boshlab 12 ta oliygoh uchun eksperiment tariqasida bakalavriat ta'lim yo'nalishlari bo'yicha masofaviy ta'lim shakli joriy etildi. Bu qaysi oliy ta'lim muassasalari, kimlar uchun joriy etildi? Istagan odam men bo'ldi, uyda turib o'qiyman deydimi yoki undan ma'lum bir qat'iy oilaviy nima deydi, sharoit talab qilinadimi? Marhamat. Muassasalari endi alohida yana balkim Oliy ta'lim vazirligini vakilini hali kutyapmiz. Muhtaram teletomoshabinlar, savollar bo'lsa albatta javob beramiz. To'g'ri. Aytishimiz kerak, Toshkent axborot texnologiyalari universitetida mavjud, uni ayrim filiallarida, Toshkent davlat yuridik universitetida va adashmasam jahon tillari bor edi. Bu mavjud oliy ta'lim muassasalari Davlat test markazining saytida ham, Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligining saytida ham, ijtimoiy tarmoqlarda ham e'lon qilingan va abituriyentlarimiz bevosita o'sha may.dtm.uz sayti orqali ro'yxatdan o'tayotganda masofaviy ta'lim shaklini tanlaganlarda ularga barcha oliy ta'lim muassasalari ko'rinadi, ya'ni masofaviy ta'lim shakli mavjud bo'lgan. Ya'ni ular bu narsani qidirib yurishlari shart emas, bevosita ro'yxatdan o'tayotganda buni amalga oshirib ketishlari mumkin. Yo, masalan, istagan odam o'qish kerakmi yoki masalan bir bo'ladi yosh kelin imkoniyati misol cheklangan yo bu yerda istagan odam bo'ldi men shuni tanladim desa bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Bu yerda ayrim yo'nalishlarga berilgan, albatta barcha ta'lim yo'nalishlari ham emas. Albatta, shu belgilangan deb bilib qo'yaylik-da. Bu yerda qandaydir talab mavjud emas, turmushga chiqqan bo'lish kerak yoki qandaydir stajga ega bo'lgan bo'lish kerak yoki ishlayotgan bo'lish kerak degan hech qanday talab mavjud emas. Barcha topshirishi mumkin. Xo'p, endi ularga alohida o'qituvchi ajratiladimi? Alohida dastur bormi? Keyin ular joriy imtihonlarni qanaqa topshiradi? Bittasi halik borib kuni bilan kunduzgida zahmat chekib o'qib, ikkinchisi masalan bir qandaydir o'qigan hech kimga ko'rinmaydi-ku. Mana shunaqada bu yerda ijtimoiy adolat qanaqa ta'minlanadi? 100% bo'lsa, birov bu yerda test sinovlarida hech qanday farq mavjud emas. Ya'ni 4 ta ta'lim shakli uchun ham test sinovlar bir xil shaklda tashkil etiladi. Yani, talabalikka tavsiya etilgandan so'ng oliy ta'lim muassasalaridagi ta'lim jarayoni bevosita oliy ta'lim o'ziga bog'liq. Agar vazirlikdan mas'ulimiz yetib keladigan bo'lsa, menimcha to'liq bu bo'yicha ma'lumot beradilar. Xo'p, kimda mana shu masala bo'yicha oliy ta'lim muassasalaridan kelgan vakillarda birorta qo'shimcha bormi? Bu narsa hammaga aniq va ravshan tushunarlimi? Qo'shimcha bormi birorta? Endi bu haqiqatan ham bu juda yangi yo'nalish desa bo'ladi. Juda aholimizni ham kayfiyatiga yaxshi ta'sir etadigan jarayon bu, chunki butun Yevropada chet davlatlarda masofaviy ta'lim bugun to'liq o'zini oqlayapti. Bizda bu tizim yangi bo'lganligi uchun bu tizimda o'quv rejasi o'sha muayyan fanlar, ularda o'sha fanlar soatlari Oliy ta'lim vazirligida o'sha taqdim etilgan o'quv rejalarida o'sha avgust oyi tasdiqlangandan keyin ularning shakli alohida tasdiqlanib aytiladi. Masalan, uchun sirtqi ta'lim shaklida hozir o'quv jarayonlari 2 semestr oralig'ida bo'ladigan bo'lsa, masalan, muayyan 1 oylik shaklda. Buni shakli endi ertaga tasdiqlangan o'quv rejada ko'riladi, lekin albatta ijobiy ishiga ham, uni oilaviy sharoitiga ham, uni qo'shimcha mashg'ulotlar bilan shug'ullanishiga ham umuman nima deydi, salbiy ta'sir etmaydigan darajada bo'ladi. Umuman chetda Yevropa dunyoni manaman degan taraqqiy etgan davlatda tajribasida bu o'zini oqlagan tizim. Bu bizning yangi tizim, xudo xolasa yaxshi natija beradi. Xo'p, hozir qisqacha reklamamiz bor, keyin muloqotimiz davom ettiramiz. Xo'p, demak biz jonli efirga qaytdik. Mana tanaffusda yana bir bor gaplashib oldik. Juda katta o'zgarishlar, magistraturada juda katta o'zgarishlar, masofaviy va hokazo, vaqt g'animat, marhamat. Bu tomon gapirib oldi. Endi masala jiddiy bo'lgani uchun hamma narsani batafsil gaplashib oldi. Ki orzuqlikka qisqa qilib aytganda yana testda nima o'zgarishi, savollarda o'zgarishlar bormi? Qabul jarayoni qat'iy o'sha bildik. Kameralar, katta binolar, nazorat. Endi buni aytish kerakda milliard pul talab qiladi-da, buni biz tushunmaymiz. 100 minglab odamlar hozir safarbar etilgan. Buni odamlar juda ham tushunish kerakda. 100 minglab ichki idoralarni xodimlari, xavfsizlik xizmatining xodimlari, bu oson ish emas.
Merhamet. Yine bitti yengilimiz var. Şunu yeme aitip getin ki bu lan mesela her yılı ballarımız uşanı opkiramandı belki çetletilgendiram. Biz uşa matematik formüleler var. Bana bir de mütehassım başkanım başlığımız var. Ben şunu düşündürüp yerseler. Merhamet. Savallar, test savalları çıkıp gitti. Bana hazır saval koyulu yaptı. Degen tahminle buladı. Yani ama ayıbdar bu. Yengilikler bu arası da. Bir vasıta test tapşırıkları boyunca. Endi oxirgi paytda mana so'nggi 2 yil davomida Davlat test markazida abituriyentlarga berilayotgan test topshiriqlari bevosita abituriyentlarni mantiqiy fikrlashi hamda kompetensiyalarini baholashga xizmat qiluvchi test topshiriqlari shakllantirilmoqda. Bu masalan fanlar kesimida ko'riladigan bo'lsa, geografiya, tarix fanlarida xaritadan savollar berilyapti. Bola shunchaki yodlab ololmaydi. Agar u mavzuni o'zlashtirgan bo'lsa, xaritadan o'zini bilimidan foydalanib uni topa olishi mumkin to'g'ri javobni. Endi mana so'nggi yillarda Davlat test markazi xorijiy davlatlar bilan hamkorlik aloqalarini juda ham rivojlantirgan. Bevosita shu yilning o'zida Buyuk Britaniyani baholash tashkiloti bor. Undan tashqari Niderlandiyani CITO degan baholash tashkiloti bor. Mana shu tashkilotlar bilan hamkorlikda shu yozda qabul jarayonida beriladigan test topshiriqlari ekspertizadan o'tkazildi. Endi xalqaro tajribani o'rgangan holatda bu yil biz fizika, matematika hamda kimyo fanlari bo'yicha abituriyentlarga qo'shimcha yordamchi ma'lumot sifatida asosiy formulalar hamda o'sha jarayonda foydalanadigan fizik asosiy doimiy kattaliklar, mana kimyoda Mendeleyev davriy sistemasi bor, eruvchanlik jadvali bor. Mana shunaqangi kattaliklarni abituriyent formulani bilmagani uchun test savolini yecha olmay qoldi demasligi uchun biz yordam sifatida bu yildan joriy etyapmiz. Demak, mana shu 3 ta fan bo'yicha har bir abituriyentga o'sha profil fanlarini topshirayotganda tarqatma material tarqatiladi. Xo'p, rahmat. Endi mana ko'pincha shunaqa ota-onalarda e'tiroz bo'ladi, o'qituvchilarda ham test savollari murakkab yoki bir xil javob har xil kitoblarda har xil berilgan, ba'zi sanalarda endi bo'lishi ham mumkin, uni biz boshida turganimiz yo'q. Shu nuqtai nazardan test sinovlari ham savollar ham isloq qilib borilyaptimi? Shu haqiqiy nima deydi endi o'quvchilarga moslashib, bir mantiqiy fikrlarga sal yondashadigan bo'lib. To'g'ri, fikringiz to'g'ri. Biz hozir bir tomondan yondashayapmiz. Bu fikrlar odatda oliy ta'lim muassasasiga kira olmay qolgan abituriyentlar tomonidan va ularning ota-onalari tomonidan bildiriladi-da. Lekin o'z kuchi bilan maksimal ball olib oliy ta'lim muassasasiga kirayotgan abituriyentlar ham bor-da. Umuman olganda test topshiriqlarining qiyinlik darajasi, ularning murakkablik darajasi bugungi kunda xalq ta'limi tizimida amaldagi davlat ta'lim standarti va o'quv dasturlari doirasida shakllantiriladi. Bitta narsadan qochish kerak-da. Biz test topshiriqlarini darsliklardan, o'quv adabiyotlardan shakllantiramiz degan narsadan qochishimiz kerak. Chunki dasturda mavzu berilyapti. Biz hammamiz bilamiz, me'yoriy hujjatlar ishlab chiqilayotgan jarayonda masalan darsliklar bugungi kunda tender asosida yaratiladi va dasturda qaysidir ma'noda kamchiliklar mavjud, ya'ni qaysidir dasturda mavjud mavzular darslik o'quv darsliklarida bo'lmasligi mumkin. Lekin o'qituvchilarimiz o'sha mavzuni qo'shimcha adabiyotlardan bo'lsa-da albatta o'quvchilarga o'tib berishadi bu mavzuni. Shu sababli bugungi kunda prezidentimizning qarori bilan o'quvchilarni kompetensiyalarini baholashga yo'naltirilgan test topshiriqlari shakllantirilyapti. Aynan darslikdagi keltirilgan ma'lumotlar emas. Faqat raqamlar emas. Faqat raqamlar emas bu yerda. Chunki fikrlashini ko'rish kerak. Chunki o'quvchi mantiqiy fikrlab turib yechimni topish kerak. Agar u o'qigan va bilimli bo'lsa. Endi bilasizki, birorta buyuk shoirni men tug'ilgan yilini chislosini aniq bilmasligim mumkin, lekin uni kitoblarini, she'rlarini yoddan bilaman-da. Menimcha she'rlarini yoddan bilib Abdulla Oripovni his qilish muhim, ko'proq muhim deb o'ylayman-da. Tushunadi. Mana shunday e'tirozlarga men ham o'zimga xos e'tirozim bor-da, chunki Davlat test markazini tarixida qaysidir shoirni tug'ilgan yilini so'rovchi test topshiriqlari bo'lmagan, chunki bu adabiyot emas. Aytaylik,
Şair qayerdadir tug'ildi, qaysi oilada tug'ildi, uni otasi qaysi kasbda bo'lgan yo o'zi nima kasb qilgan, bular adabiyotni bilish darajasini aniqlamaydi. Doğru. Lekin she'rni tahlili, unda qo'llanilgan badiiy san'atlarni tahlili bu bilimni aniqlaydi. Bugungi kundagi test topshiriqlarimiz aynan mana shu yo'nalishda. Demak, katta rahmat. Endi hali raqamlar, yillar ba'zan har qanday odamni. Endi albatta tarix fanida qaysidir tarixiy sanalarni bilmaslik mumkin emas. Aytaylik, O'zbekistonning yangi tarixi, O'zbekistonning mustaqil bo'lganini, mustaqilligini e'lon qilinganligi boshqalarni albatta tarixni o'qigan odam bilishi shart. Shart. Marhamat. Assalomu alaykum. Toshkent davlat transport universiteti talabasi, mustaqil blogerman. Asosan mening savolim test savollari bo'yicha. Bilamiz, test sinovlari yaqinlashgan sari X variantlar degan tarqalib ketishi kuzatiladi ko'p hollarda. O'tgan yil, undan oldingi yillari ham X variantlar tarqalib ketgan, internet tarmoqlarida chiqib ketgan. Ularning ba'zi birlari test savollarida tushgan, ba'zi birlari tushmagan. Yana bir masala, test savolini tuzuvchi ekspertlar masalasi. Yo, hozir shu savolga aniq va ravshan, menimcha bir paytlar kulağımızda çaldırdı. X variant degani nima? Marhamat. Savollar bo'yicha ana tarqalib ketgan degan narsani aytayapsiz. Agar sizda o'sha tarqalgan degan mazmundagi qandaydir savollar bo'lsa, bizga taqdim eting. Biz bu bo'yicha ma'lumot beramiz. O'tgan yili ham test sinovlari paytida ayrim abituriyentlarning test topshiriqlari kitobi rasmga olingan holda tarqatilgan holatlar bo'lgan va ana shu holatlarga shu kunning o'zida bu haqiqatda abituriyentga tegishlimi? Agar abituriyentga tegishli bo'lsa, bu video kuzatuv orqali aniqlanib, jarayondan chetlatilgan va bu yerda ko'rishimiz kerakki, ko'p holatlarda mana shu savollar, mana shu kitoblarning rasmlari Davlat test markazi tomonidan oliy ta'lim muassasalari kirish imtihonlariga qadar o'tkaziladigan diagnostik test sinovlariga tegishli bo'lib chiqqan. Ya'ni bu asosiy imtihonga tegishli emas. Shu narsalarga aniqlik kiritishimiz kerak-da, bu yerda noto'g'ri ma'lumot bermasligimiz kerak. Va bu yerda yana bitta narsani ta'kidlab o'taylik. Davlat test markazi tomonidan 2019-yildagi oliy ta'lim muassasalari kirish test sinovlaridan so'ng va 2020-yilgi test sinovlaridan so'ng test topshiriqlari to'plamlari nashr etilgan. Bu Davr press nashriyoti bilan nashr etilgandi. Bu 2021-yilda nashr etilmagan, lekin hozir sotuvda ko'rishimiz mumkin. Davlat test markazi nomidan foydalangan holda uni logotipi tushirilgan, Davlat test markazi tomonidan nashr etilgan degan mazmunda to'plamlar tarqatilyapti. Bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, savollarni 50% qismi Davlat test markazidan o'tkazilgan diagnostik test sinovlaridan olingan, qolgan yarmi qandaydir shakllantirilgan xatolar to'lib yotibdi va mana shu narsalarni Davlat test markazi deb tarqatishyapti. Demak, X variant chiqib ketish, savollarni chiqib ketishi deb aytyapsiz. Bunday holatlar umuman mavjud emas. Agar sizda qandaydir bu bo'yicha shubha bo'ladigan bo'lsa, qo'lingizga tushgan material bo'ladigan bo'lsa, umuman sizdan emas, umuman barchadan so'raymiz. Shunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qilinglar. Biz bu narsa bo'yicha to'liq ma'lumot beramiz. To'g'ri. Endi bilasizmi, hali eski zamonlarda buni ham aytish kerak, Orziqul aka. Kechasi 11-12 lada imtihondan oldin sotilyapti ekan degan tarqatiladi. Odamlar borib $100, $200, $500. Endi uni pul qiluvchilar qiladi-da endi uni sotib odamlar shuni umid bilan oladi. Uni ichida endi bitta yarimta to'g'ri ham kelib qolishi mumkin. Savolni ham o'zlari tutsa kerak-da. Marhamat. Qani mana hozir ta'kidlab davom etishda mana savollarimiz, savollarimiz. Mayli, marhamat. Oldin Orziqulga javob bersin. Men hozir shuni ta'kidlab to'liqroq tushuntirib beraylar. Savollar bu hozir olib chiqib ketish, rasmga olish bu hech qanaqa yordam bermaydi. Chunki bir ishlatilgan savol bu qayta ishlatilmaydi. Bitta savolda aytaman, u yerda bitta variant-ku, variantda mana 30tadan 60ta savol bor yoki 15tadan 10tadan 30ta 90ta savol bor. Shular keyingi smenada ishlatilmaydi. Uni olib chiqishga ham hech qanday hojat ham qolmaydi. Mana qolganlarni tushuntirib bersam. Marhamat. Demak, test topshiriqlari, test sinovlari nech kun o'tishidan qat'iy nazar, necha smenadan tashkil etilishidan qat'iy nazar test savollari takrorlanmaydi. Ya'ni bitta smenada ishlatilgan savol u qaysi tilda bo'lishidan qat'iy nazar ikkinchi smenada va keyingi kunlarda umuman takrorlanmaydi. Endi qolaversa, Davlat test markazining faoliyati hozir hamma uchun juda ham ochiq.
Har bir jarayondan keyin o'sha jarayonda ishlatilgan test topshiriqlari Davlat test markazining rasmiy veb saytida va abituriyentlarga ko'rsatilayotgan xizmatlar, konsalting xizmatlar yordamida e'lon qilib borilyapti. Ya'ni 2021 o'quv yiliga qabul test sinovlarida ishlatilgan test topshiriqlari, demak, abituriyentlarda javoblar varaqasi hamda test topshiriqlari bilan ishlash ko'nikmasini shakllantirish maqsadida yil davomida abituriyentlarda ham DTM Telegram boti orqali bevosita Davlat test markazining o'ziga murojaat qilib, javoblar varaqasi va kitoblarda yechish orqali tarqatilgan. Xo'p, ikkinchi qisqa savolingiz. Keyin savolim test savollar tuziladi. Bu test savollarini kimlar tuzadi? Ular qanday saralab olinadi? Bilamiz, internet tarmoqlarida ko'p tarqalgan o'tgan yili mashhur o'quv markazlari o'qituvchilari tomonidan testlar sotilgan. Ular test markazida ular test savol tuzgan deb gaplar chiqqan internet tarmog'ida. Bu qanchalik haqiqat? Bo'ldi, marhamat. Haqiqatda ijtimoiy tarmoqlarda bunday gap so'zlar chiqdi va bu aynan yozgi qabul testlari borasida emas, balki milliy sertifikat testlarini shakllantirish borasida. Bu ikkalasi ikki olam. Milliy sertifikatga qo'yiladigan talablar boshqa, yozgi qabul imtihonlariga qo'yiladigan talablar boshqa. Yozgi qabul imtihonlari Davlat test markazining shtatdagi xodimlari tomonidan yil 12 oy shakllantiriladi maxfiy rejimda. Hatto Davlat test markazining fan ekspertlari o'tirib ishlaydigan binoga Davlat test markazining direktori, hatto o'rinbosarlarini ham kirishiga ruxsat berilmagan. Xavfsizlik bo'yicha alohida bizda chora-tadbirlar qo'llanilgan. Endi demak, yana bitta narsa borki, amaldagi huquqiy me'yoriy hujjatlar bo'yicha Davlat test markazida faoliyat yuritayotgan har bir xodimni tadbirkorlik faoliyati olib borilishi qonun bilan cheklangan. Demak, u xodim qandaydir tadbirkorlik faoliyati olib borayotgan bo'lsa yoki bo'lmasam aytaylik o'quv markazi ochgan bo'lsa, demak, bu xodim yoki ishdan bo'shatiladi yoki bo'lmasa u faoliyatini to'xtatilishi qonun bilan belgilangan. Qolaversa, Davlat test markazi, men boyagini aytdim, so'nggi yillarda xorijiy davlatlar bilan hamkorlik aloqasini juda ham yaxshi qo'yilgan. Aynan bu yil, masalan, test topshiriqlarimiz Cambridge Assessment xalqaro baholash tashkiloti tomonidan ekspertizadan o'tkazildi va bu tashkilot bizning test topshiriqlarimizga ijobiy baho berdi. Demak, bu hamkorlik biz umid qilamizki 100% shaffoflikni va adolatni albatta ta'minlaydi, chunki prezident maktablariga qabul mana shunaqa oliy darajada uyushtirilgan ekan, ular o'zlari tekshirishar ekan, mana 100% adolat, hech kimda birorta zarracha e'tiroz bo'lmayapti-da, endi bo'lishining iloji yo'q. Chunki Cambridge'ga bormaydi-ku, yordam bering deb. Mana shunaqa savollarni biz nimaga ochiq-ochiq muhokama qilyapmiz? Chunki shubha qolmaslik kerak. Internetda hozir ham aytib qo'yibdi, test beraman, o'qishga kirgizaman. Marhamat, pulini olyapti, qo'liga tushyapti. Keyin savollarga nisbatan e'tiroz, yana bitta qo'shimcha. Marhamat. Bevosita o'sha test topshiriqlarini ishlaydigan boshqarma, mana shu nechta test tuzilgan bo'lsa, fanlar kesimida birorta test topshirig'i, ya'ni savol, u tekshirilmasdan to'g'ridan to'g'ri bazaga bormaydi. Kamida 3 marta aprobatsiyadan o'tkaziladi. U oddiy mana umumta'lim maktablarida, akademik litseylarda yoki bo'lmasa ixtisoslashgan maktablar bor, bilaman, chuqur fanlar chuqur o'tkaziladigan. Ularda o'tkazilgan aprobatsiya natijalari juda chuqur tahlil qilinadi. Agar u masalan juda hamma javob bergan savol bo'lsa, unda qandaydir qayta ishlash mumkin, yoki hech kim javob bera olmagan savollar bo'lsa, uni qayta ishlash mumkin, yoki bazadan olib tashlash mumkin. Bu to'g'ridan to'g'ri test markazi savoli bazaga boradi, o'sha bilan oladi degan gap emas. Bu juda katta jarayon. Bu demak osonlikcha emas, shuning uchun endi shu rasmiy ma'lumotlarga biz qancha ishonsak, shuncha kam xatoga yo'l qo'yamiz-da endi u ijtimoiy tarmoqlarda o'zingiz blogersiz nimalar chiqib ketmaydi bir kunda, to'g'rimi? Minglab xabarlar, rang-barang, murojaatlar ko'p keladi-da aholidan. Shunday o'qim ishtishadi ular, aytishadi, misol uchun o'quv markazi qaysidir o'qituvchi tayyorlab, kechqurun bilan tayyorlab, pulini olib, abituriyentlar test savollarini ishlatadi. Bu naqadar, ko'rdingizmi, hayotga juda yaqinda o'sha yerda ishlaydi, savol tuzadi, kechqurun kelib o'qitadi desa, qishloq aholisi, o'zbek ko'pchilik aholimiz bunga ishonadi.
Belki yolg'ondir bu, belki rostdir. Shuni rasmiylar o'tgan davlat test markazi har kuni munosabat bildirishgan. Bunga orqishlayman bu narsani. Har kuni chiqqan internetda chiqqan narsaga munosabat bildirishga. Buning uchun albatta kattakon rahmat. Juda katta mavsum jarayon boshlandi. Biz respublika test markazi bilan kunora bo'lmasa ham haftada 1-2 marta bu narsalar haqida to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatuv qilib boramiz. Bugun ko'rsatuvimiz bu xamir uchidan patir. Marhamat domla. Qabul jarayonlari nafaqat bakalavriatni kunduzgi, sirtqi, kechki va masofaviy ta'lim shakllari bo'yicha jarayonlardan iborat, balki qabul jarayonida magistratura qabullari, davlatimiz tarafdan aholini bir nechta qatlamlariga berilgan imtiyozlar haqida qarorlar haqida gapirsak bo'ladi. O'qishni ko'chirish, tiklash masalalari bo'lishi mumkin. Ushlardan yengilliklardan biri bu o'quv yilidan boshlab yuqorida ta'kidlab o'tilgan prezident qarorlariga ko'ra magistraturaga qabul jarayonini ham tubdan o'zgartirilgan. Ya'ni o'tgan yillarda mutaxassislik fanidan kirish imtihonlari, diplom bakalavr diplomlarini o'rtacha ballari, xorijiy tildan yana imtihon jarayonlari o'tkaziladigan bo'lsa, bu o'quv yilidan boshlab demak til bilish sertifikati talab etiladi va ikkinchi narsa bu diplomdagi o'rtacha baho qo'shiladi. Shu ikkalasi yig'indisimdan magistraturaga qabul tashkil etiladi. Ya'ni soddalashtirildi bu tizim. Ortiqcha o'rgarchiliklar ketdi. Ya'ni imtihon bo'lmaydimi? Qarang, ya'ni mutaxassislikka kirish imtihoni bo'lmaydi. Sababi bakalavrni bitirgan, demak, talaba bakalavrni bitirgan talaba 4 yil mobaynida, ya'ni 8 semestr mobaynida u baholanib keladi. Baholanib kelib, u chig'riqdan bitta o'tib, shu o'rtacha balni yig'ib boradi. Shu 100 ball umumiy o'rtacha ball hisoblaydigan bo'lsa, 100 dan nechidir ball yig'adi va shu ball, shu 4 yil mobaynida yig'ilgan ball buni asosiy bir ko'rsatkich sifatida qabul qilinadi yo'nalishlarda. Ya'ni shu o'zi imtihonni o'rniga o'tish balli hisoblanadi. O'tish balli hisoblanadi. Topshirilgan abituriyentlarning ketma-ketligi bu nimaga ta'sir qiladi? Bu bevosita talabalarimizni o'quv jarayonida o'qishga yanada e'tiborliroq va yanada yaxshi baho olishga harakat qilishiga undash boshlaydi. Ya'ni menga necha baho bo'lsa bo'ldi, boshqa va hokazo, bahomni olsam bo'ldi, o'tsam o'tdim degani emas. Ya'ni bu ertaging kelajagi turibdi. Bunda o'sha davlat granti asosida kirishiga bevosita 0.1 ball ham hatto o'rtacha ballda ta'sir qilishni boshlaydi. Va bu bevosita o'sha ta'lim jarayonidagi sifatga ham to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilishini ko'zlangan maqsadda o'zgartirish kiritilgan. Endi qarangda, masalan, 98 ball to'pladi. İkinci adam 97 bal topladı. Magistraturaga kirishda birinchi navbatda demak 98 bal toplagan avtomatik ravishda imtihon topshirmaydi. O'zini mutaxassisligi bo'yicha o'tdi deganida, to'g'rimi? Mutaxassisligi bo'yicha o'tdi. 4 yil mobaynida u o'zini balni to'plab kelgan. Bu yerda demak tanish bilish ham bo'lmaydi endi. Yo'q. Eski endi haliga. Bu narsa mana bu yerda ham shunday islohotlar. Lekin til bo'yicha topshiradi. Til bo'yicha til bilish darajasini belgilovchi sertifikatga ega bo'lish kerak. Bu o'sha yuqorida ta'kidlab o'tilgan qarorda ham belgilab qo'yilgan. Bu yil tubdan o'zgartirilgan. Demak, sertifikati bo'lsa, demak, umuman imtihon topshirmasa qanday shunaqa bo'ladimi? Ha, sertifikat va balli bo'ladi, shu asosda kiriladi. Xo'p, nega marhamat, marhamat. Mana shu juda muhim magistratura juda muhim soha hisoblanadi, chunki mana shu sohani ertaga bitiruvchilari oliy ta'limni asosiy dars beradigan katta bir kuch hisoblanadi. Yana bitta yangilik shunday bo'ldi, prezidentimiz tomonidan juda katta imkoniyat bo'ldi. Har qanday magistraturaga kirgan qiz talabalar, abituriyentlar, endi to'g'riroq talaba, magistrantlar, xotin-qizlar to'g'ridan-to'g'ri davlat granti asosida o'qishga imkoniyat yaratildi. Agar kimdi hozir xotin-qizlar sertifikat qo'lida bo'ladigan bo'lsa, u qiz grant asosida 2 yil o'qiydi degani. Endi sertifikat masalasiga to'xtaladigan bo'lsa, juda yaxshi hozir ta'kidladi. Bu masala mana hozir umumta'lim maktablarida 10 yil xorijiy tilni o'rganadi. Oliy ta'limda 4 yil xorijiy tilni o'rganib, agar shunda ham misol uchun xalqaro darajada sertifikat ola olmasdan magistraturaga kiradigan bo'lsa, ilmiy ham ertaga muammo. Shuning uchun juda katta bu yangilik hisoblandi. Xorijiy sertifikat bo'lgan har qanday talaba, demak, buni dunyo qarashi ham, ongi ham, tafakkuri ham shu darajada yuqori bo'ladi. Shuning uchun bu
yangilik bütün jamoatchilik tomonidan ham juda katta yaxshi ijobiy qabul qilinyapti va buni o'sha yurtboshimizga ham mana shu hukumatimizga shu o'zgarish olib kelgan mutasaddilarga ham rahmat aytishimiz kerak. Bu katta ijobiy natija beradi. Chet tilini biladigan masalan, hozir chet tili sertifikati joriy qilingan. Set masalan talaba 4 yil davomida o'qiydi, 4 yil davomida magistratura kirish uchun harakat qiladi. Demak, masalan mutaxassislik fanini o'rtacha bali qo'yiladi deyildi-ku. Biladiki, ertaga magistraturaga faqat o'rtacha bal va chet tili sertifikati o'tadi. 4 yil davomida u chet tili sertifikatini oladi. Masalan, magistratura nima uchun kerak? Ilm qilish uchun, talabaga dars berish uchun kelajakda. Talabaga kim dars bera oladi? Malakali mutaxassis dars bera oladi. Bilamiz, Wikipedia dasturlarida ko'proq ma'lumotlar chet til, ingliz tili yoki boshqa tillarga tegishli. Biz ko'proq informatsiya ko'proq biz adabiyotlarda xorijiy adabiyotlar ingliz tilida olamiz. U talaba agar ingliz tilini biladigan bo'lsa, sertifikat bo'lib turib biladigan bo'lsa, bemalol xorijiy tajribani almashgan holda ham o'sha adabiyotlardan foydalanib ham darsini mukammal darajada tashkil qilishi mumkin. Talabaga ko'proq narsa o'rgatishi mumkin. Oldin 50% darajada o'rgatgan bo'lsa, keyin 100% darajada o'rgatishi mumkin. Yoki xorijiy o'qituvchilarni jalb qilgan holda ham birga muloqot qilib, master klasslar yoki Zoom orqali darslarni ham tashkil qilishi mumkin o'sha o'qituvchi. Chunki u 4 yil davomida o'qiydi, mutaxassisligini o'qiydi, sertifikat oladi, sertifikat olgandan keyin u bir umr shu ingliz tilini bilib to'xtatmasdan olib ketadi. Dars jarayonlarida ham aynan xorijiy tajribani qo'llaydi. Endi istaymizmi yo'qmi? Shunda yana bitta yaxshi yangilik bo'ladi. Bakalavrda ham endi o'qimagan, yaxshi faoliyat o'zini ustida ishlamagan odam endi o'rtacha balni yig'ish ham imkoniyat qiyin bo'ladi. Yani bu hozir aynan bitta shu sertifikat orqali hozir biz nafaqat u xorijiy tilni bilish, balki bakalavr 4 yil davomida mutaxassis fanni yaxshi o'zlashtirishga ham endi bolada intilish bo'ladi, chunki o'rtacha balni diplom bali hisoblangandan keyin o'rtacha bal yuqori bo'lsa, o'sha kirish imkoniyatlari yaqinlashadi. Shuning uchun bakalavrdagi talabalarga endi bu katta turtki bo'ladi va endi mana hozir shu kechagi kunimizda endi bu tizim yangi bo'lganligi uchun juda ko'p talabalarimiz sertifikat masalasi qiyinchilik tug'diryapti, lekin hozir mana shu kechagi kunimizda yozgi ta'tilda biz talabalarimiz ham alohida kurslarga borib, xorijiy sertifikat olish uchun astoydil kirishgan. Endi til o'rganganing o'zi uchun ham o'rganadi, endi o'rganishyapti-ku odamlar. Bu lekin juda ham katta yaxshi. Hamma tomonda 1-yildan oliy ta'lim muassasalarida magistraturaga bosishiga qabul kamroq bo'lishi mumkin ko'rsatkich bo'yicha. Lekin keyingi yildan talaba biladiki, o'sha abituriyent men chet til sertifikatini olishim kerak. Agar olsamgina magistraturaga kiraman degan narsa bor. Mana hurmatli o'qituvchilar, hozir ko'rdingiz-ku mana dunyoda nima bo'lyapti. Kimning qo'lida texnologiya bo'lsa, o'sha mamlakat yetakchi bo'lyapti. Texnologiya bo'lmaganini bug'ayapti. Texnologiyani bermasdan. Shuning uchun baribir tilni bilib qo'yish jahondagi ilg'or texnologiya, meditsina bo'ladimi? Hamma soha endi biologiya bo'ladimi? Hammasini buning uchun juda ham buni adolatli tan olish kerak. Bu tizim juda yaxshi. Biz chiqib ketamiz. Bu bo'lmasa qiyin. To'g'rimi? Chunki mana ayrim davlatlarda tibbiyotni ko'ring, mana hammasi ingliz tilida, maqolalar ko'pincha ona tilimizni bilish endi bu har qanday shubhadan xoli. Adabiyotshunoslar xafa bo'lib qoladi. Yana ingliz tilini targ'ib qilyaptimi deb. Turdosh yo'nalishda tasdiqlangan ham juda yaxshi bo'ldi. Turdosh yo'nalishlar. Masalan, bundan 2 yil oldin xohlagan yo'nalishga topshirish mumkin edi. Turdosh yo'nalishda tasdiqlangandan keyin aynan shu mutaxassislik tugatgandan so'ng shu o'sha mutaxassislikka topshiradi. Chunki 4 yil davomida talaba ancha-muncha ko'p narsani egallab oladi. Keling, keling do'stim, keling. Vaqt sizni kutib turibmiz. Marhamat yana. Magistratura borasida gapiradigan bo'lsak, yana bitta qo'shimcha bu yengillik bo'lgani, 2 bosqich. Keling. 1 yilda 2 marotaba qabul bo'ladi. Ana o'sha ham bizga qiziqarli bo'ldi. Ya'ni bevosita avgust oyida bu qabul tashkil etiladi. Ajratilgan davlat grantlari asosida qabul jarayonlari tashkil etiladi. Keyin yana yanvar oyida bo'sh qolgan joylar bo'yicha to'lov kontrakti asosida yana 2-chi etapda qabul jarayonlari davom etadi. Sabab sertifikat olishga ulgurmagan abituriyent buni ham sababini aytib beradi. 4-5 oy davomida yana sertifikatga olishga imkoniyat tug'iladi. Bu bevosita magistratura muhim bosqich ta'lim sohasida bitirayotgan 4 yil mobaynida o'qiyotgan talabada bitta tushuncha bo'ladi. Ya'ni men o'z vaqtida hozir yuqori ball to'plasam, til sertifikatiga ega bo'lsam, men demak davlat granti asosida joylarga o'zimni sinovda qatnashib ko'ra olaman. Lekin baribir o'ta olmadi degani bu boshqa o'rtoqlari, do'stlari yuqoriroq ballni o'tib ketdi degani uning imkoniyatini cheklab qo'yish kerak degan emas. Ya'ni bunga yana yanvar oyida qo'shimcha ravishda keyingi konkurs asosida yana qabul jarayonida tashkil etib beriladi. Bu bevosita joylarni to'ldirib borilishiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi. Orziqul aka, bu juda ham adolatli, chunki har qanday qizil diplom deylik, eski tilda bitirgan, bitirayotgan odam ham
magistraturaga kira olamanmi, kira olmaymanmi deb qo'rqardi. Endi bemalol 5 yil, 4 yil mobaynida yig'adi. O'sha ma'lum bir baldi. Endi chet tilini o'rganib oladi o'zi uchun ham bo'ldi. Bemalol o'zini o'qishga kirgan hisoblaydi. Shu bu yarim tayyor mutaxassis bo'lib kiradi. Ha, endi o'zini ustida tinimsiz chet tilini bilsa, o'zining mutaxassisligi o'rtacha bal yuqori bo'lsa, demak, yaxshi o'qigan hisoblanadi. Bu bevosita o'sha nimaga talabgor bo'lishi mumkin. Chunki davlat grant asosida. Baribir savol bo'lsa berib qoling, chunki ko'pincha bo'lardi-da, baribir adolatsiz bo'ldi, odam aralashdi, odam omili bor deb endi o'shanaqa narsalarga chek qo'yiladi. Marhamat. Assalomu alaykum. Shohsana Muhammadjonova, Toshkent Davlat transport universiteti matbuot kotibiman. Meni savolim ijodiy imtihonlar haqida. Jurnalistika sohasida o'qiganligim uchun boya yuqorida aytdingiz, inson omili aralashgan har qanday narsada korrupsion holatlar kuzatilishi mumkin deyshadi. Va men o'zim ijodiy imtihonlardan o'tganligim va ayrim kursdoshlarimiz grant asosida kirgan, eng yuqori maksimal balni yig'gan bo'lsa ham, hozirgi kunda bitirganimizdan keyin ham qaysidir davlat tashkilotlar umuman jurnalistika sohasi bo'yicha ishlay olmayotganliklarini, xabar bilan yangilikni farqini o'rtoqlar manbi nima deb so'rashayotgan holatlarini ham ko'ramizda. Aynan misol uchun san'at va madaniyatda ular o'sha o'zining iste'dodini ko'rsatadi, ko'rinadi. Bularda biroz qiyin aldash. Lekin jurnalistikada o'sha ijodiy imtihonga tayyorgarlik ko'rsatish, insholarni yozib tayyor qilish yoki suhbatlarni gaplashish ehtimoli yuqori. Shuning uchun qandaydir bir jamoatchilik nazoratimi, video kuzatuvlarmi, nimadir chora o'ylab topish kerak. O'zingiz ham mana necha yillardan beri shu sohada ishlab bilasiz, juda ham ko'plab jurnalistlar bitiradi, jurnalist kadrlar, lekin yarq etib chiqayotganlari juda ham kamda. Juda ham kam. Sizni fikringizcha guvohlik beryapsiz. Haligi eng yuqori imtihondan, ijodiy imtihondan yuqori ball olgani keyinchalik fosh bo'layaptiki, ayon bo'layaptiki, u savodi unga munosib emas. Yumshoq qilib shunaqa deysiz. Shunaqa. Demak, bu borada ham bir qandaydir shaffof. Aynan jurnalistika sohasidagi ijodiy imtihonlarga qanaqadir bir jamoatchilik kengashi, sizga o'xshagan faxriy jurnalistlarni olib borib o'tkazishadimi? Ha. Marhamat. Ko'rdingizmi, bu baribir ayon bo'ladi, bu biladi-da, ichida yuribdi. Odam aralashdimi? Qandaydir bir. Endi mana shu jamoatchilik nazorat degan juda katta tushuncha hisoblanadi, chunki mana bizni hozir 19 ta ta'lim, 25 ta ta'lim yo'nalishidan 19 tasi ijodiy imtihon bo'ladi-da. Mana shu har bir ijodiy imtihonning yo'nalishlar kesimida faqat rahbarlari, komissiya raislari, xalq artistlari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, xalq hofizlari, mana shu hamma raislar butun xalq taniydigan elimiz suygan san'atkorlar rahbarlik qiladi. U istaymizmi, u san'atkor hech qachon misol uchun talabaning iqtidoriga qarab emas, ko'ziga qarab u baho qo'y, uni iqtidoriga qarab baho qo'y. Shuning uchun agar boshqa ta'lim muassasalari umuman bu tajriba bizda qo'l qo'yadimi? Masalan, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Palonchayev ijodiy imtihon bo'yicha 5 qo'ydim deb qo'l qo'yadimi? Qo'l qo'yib beradi. Yo'q, umuman o'sha diplomda ham turadimi? Albatta. Yo'q, diplomda emas, o'sha kirish imtihonlarida maxsus o'sha komissiyani o'sha nima deydi, qaydnomalariga to'liq imzo qo'yib berishadi. Yo'q, jurnalistikada ham shuni joriy qilish kerak. Manki men qo'l qo'ya olmayman, chunki bir umr men bo'ynimda qoladi. O'zi shunday qilish kerak. Ana o'shanda avtoshkolalarda ham hozir shunday qilyapti. Keyin hech kim hech qayoqqa qochib qutulolmaydi, lekin afsuski shu narsa uni kelajagi yo'q. Uni kelajagi bo'lishi mumkin emas. To'g'ri, bitta kichkina qo'pol o'xshatish qilaman. Misol uchun, endi o'qituvchilarni ko'yniki demasin, lekin men pedagogikani bitirsam, bakalavr diplomi bilan chekka bir qishloqqa borib, 45 minut bolalarni aldab o'tirishim mumkin-da, endi nimanidir berib aldab o'tirishim mumkin va oyligimni ola olaman. O'sha bir oyni o'tkazsam bo'ldi. Bola bilan kelishib. Lekin jurnalist yoza olmasa, u nimadir tanqidiy material tayyorlay olmasa, unaqa kadr hech kimga kerak emas. Misol uchun, ko'zini qoshigi uchun jurnalistni ishga olishmaydi hech qayerda, radioda ham, televideniyada ham, gazetada ham, boshqa joylarda ham. Shuning uchun aynan azaga kelgan o'zini dardini aytib yig'laydi deganlaridek, sohamizda biroz shu ijodiy imtihonni isloh qilish kerak. Bo'ldi, buni biz albatta Orziqul aka, buni bir shaffoflik, bir haligi bularga o'xshab yozib qo'yish, to'g'ridan to'g'ri ekranda namoyish qilish, bularni biz yo'lga qo'yamiz. Buni faqat men aytganim yo'q. To'lqin Eshbek ham aytgan, Omonulla Madayev ham aytgan. U tasodifiy odam jurnalistikada faqat o'zini qiynaydi xolos, boshqa hech nima qo'lidan ish kelmasligi mumkin. Xo'p, marhamat. Endi kelganingizga uchun rahmat. Bularda ish qaynab yotibdi, hozir tushunamiz. Qabul kvotalar to'g'risida ham juda ko'p savollar. Marhamat do'stim, so'z bemalol endi sizga. Rahmat. Avvalambor,
bular aytgan savollarga to'xtaladigan bo'lsak, haqiqatda o'zi boya aytib o'tgan sabablarni o'zi ham jurnalistika yo'nalishlariga kasbiy ijodiy imtihonni kiritishga bir omil bo'ldi-da, sabab bo'lgan. Sababi ma'lumki, bu test bu talabani bilimini bu ayniqsa alohida bir iqtidor talab etadigan, qobiliyat talab etadigan sohalarda bu test uni to'liq iqtidorini namoyish eta bilmaydi. Bu bilimni ko'rsatib beradi. To'g'ri. O'shaning uchun ham jurnalistika sohasida deylik, ayrim talabalar o'sha test savollarini mukammal bilishi mumkin, lekin qaysidir talabalarning shu sohaga bo'lgan iqtidori bor. O'shaning uchun ham ish kasbiy ijodiy imtihonlar qo'yildi, fanlar majmuasiga kiritildi va hozirgi kunda bu kasbiy ijodiy imtihonlarni o'tkazish jarayonlarini oshkoraligini ta'minlash, shaffofligini, adolatli o'tkazilishini ta'minlash uchun qator chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Birinchidan. Rahmat. Birinchidan, bu boya aytib o'tganingizdek to'liq video kuzatuv asosida bo'ladi. Hozirgi kunda o'sha asosiy maqsadlardan biri oliy ta'lim tizimidagi o'sha kasbiy ijodiy imtihon bo'ladigan auditoriya bo'ladimi yoki bir maydon bo'ladimi yoki bino bo'ladimi, buni to'liq sifatli video yozuv, video kuzatuv vositalari orqali jihozlash jarayonlari boshlandi. Masalan, oldinlari qo'yilgan bo'lgan bir holatlar uchragan, deylik, qandaydir kameralar ma'lum muddat oldingi ma'naviy eskirgan kameralar, hozir to'liq ularni zamonaviy kameralarga almashtirish, ovozlarni tiniq yozib olish. Undan tashqari boya aytib o'tganingizdek, jamoatchilik vakillarini jalb qilish, xolis kuzatuvchi sifatida va albatta eng salohiyatli bo'lgan bir jurnalistlarni shu kasbiy ijodiy imtihon komissiyasiga taklif etish. Endi hozirgi kun holatiga o'sha kasbiy ijodiy imtihon bo'yicha raislarni to'liq e'lon qilish, bu ma'lum bir shaffoflikni ta'minlash maqsadi yo'q. Balki sizga ham taklif bo'lgandir yoki bo'lib qolar bu sohada. Endi bizaga taklif bo'lish juda qiyin. Yo'q, taklif. Jonli efir deganda hamma narsa aytvorilishi mumkin. Bu shuning uchun yoritib boramiz. I undan tashqari bizda har bitta o'sha kasbiy ijodiy imtihon bo'ladigan maydon yoki hudud binoning yonida ota-onalar uchun yoki kuzatuvchilar uchun alohida zal yoki kutish joylari tashkil qiladi va unga to'g'ridan-to'g'ri o'sha jarayon onlayn translyatsiya qilib boriladi. Rahmat. Endi kvotalar, bu yilgi qabuldagi o'zgarishlar, qancha qabul qilinadi, o'zingiz bilasiz, grantga qancha, qancha oliy ta'lim muassasasi o'zimizniki, davlatniki, nodavlat va xorijiy, shunga o'xshagan juda ko'p moliyaviy mustaqillik berilgan 36 ta davlat otim to'lov kontrakti bo'yicha 50 mingdan ortiq qabul parametrlari. Xullas, savollar ko'p. Shularga o'zingiz bir ma'lumki, endi joriy shuncha berib o'tsangiz, do'stlar. Joriy o'quv yilidan boshlab qabul jarayonlarida ham bir sezilarli o'zgarishlar bo'ldi. Birinchidan 2022-2023 o'quv yilidan boshlab 36 ta oliy ta'lim muassasasiga moliyaviy akademik mustaqillik berildi va bularga shu bilan birgalikda o'zini qabul parametrlarini o'zlari mustaqil belgilash, faqat to'lov kontrakt asosidagi. To'lov kontrakt asosidagi qabul parametrlarini o'zlari mustaqil belgilash vakolati. Va bu amaliyotga joriy etildi. O'sha qabul parametrlari hozirgi kunda davlat test markaziga o'sha integratsiya qilinib, abituriyentlar ro'yxatdan o'tishmoqda. Undan tashqari, endi demak shu yerda qisqagina, demak o'sha o'zi bir rayosat kelishib, demak kontraktga 30 ta emas 50 ta olamiz. Shunaqa endi imkoniyatlar hammasi yozuv chizuv qilib shunaqa bo'ladi-da mustaqillik degani. Albatta, albatta. Bu oliy ta'lim muassasasining moddiy texnik bazasi, professor o'qituvchilar bilan ta'minlanganlik darajasi, undan tashqari ilmiy salohiyatli o'qituvchilarning tarkibi barchasi hisobga olinadi. Shundan kelib chiqqan holda ular o'zlarini to'lov kontrakt asosidagi qabul parametrlarini o'zlarini kengashlari qarori bilan tasdiqladi. Oliy ta'lim bilan kelishib olinadi keyin. Yo'q, o'zlarini qarorlar bilan moliyaviy mustaqillik, akademik mustaqillik shu. Men mana rahmat. Undan tashqari bu o'quv yildan boshlab masofaviy ta'lim shakli joriy etilishi joriy etildi. Tajriba sinov tariqasida avvalo yetakchi bo'lgan 12 ta oliy ta'lim muassasasiga joriy etildi. 3400 dan ortiq kvota belgilandi bunga. Va buni ham qabuli umumiy tartibda amalga oshiriladi. Xuddi kunduzgi sirtqi, kechki ta'lim shakllariga qabul qanday bo'lsa, masofaviy ta'lim shakliga ham xuddi shuni qabul amalga oshiriladi va bu yilgi tajribadan kelib chiqqan holda
keyingi o'quv yillarida ushbu qabul parametrlarini kengaytirish nazarda tutilgan. Asosiy masalalardan keyingisi bu menimcha yuqorida aytib o'tilgan bo'lsa kerak endi magistraturaga qabul jarayonlari ham to'liq o'sha imtihonlarsiz tashkil etilishi belgilandi. Ushbu qaror bilan bunda faqatgina o'sha abituriyentlarning bakalavriatda o'zlashtirish ko'rsatkichi bilan til sertifikatini bilish tilni bilish darajasi bo'yicha sertifikat talab etiladi. Qabul qanday bo'lyapti? Qabul o'tgan yili kvota deymiz. Jami davlat buyurtmasi asosida qabul parametrlari 200 mingga yaqin belgilandi, 197 mingdan ortiq. Bu o'tgan o'quv yiliga nisbatan oshish tendensiyasiga ega. Undan tashqari bilamiz, imtiyozli qabul parametrlari bor. Ma'lum bir ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan, ko'zi ojiz yoki nogironligi bo'lgan yoki ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan xotin-qizlar uchun bu kvotalar bor. Ular ham alohida qabul parametrlardan tashqari. Buni ham bir alohida bir jihat sifatida aytib o'tish kerak. Joriy o'quv yildan boshlab mutlaq barcha imtiyozlar qabul parametrlaridan tashqari bo'ldi. Bu boshqa umumiy tartibdagi abituriyentlarni o'qishga kirish bo'yicha huquqlariga daxl qilmaydi. Endi mana shunga aniqlik kiritib ketasiz. Bu og'riqli nuqta. Bir hisobdan bolalar armiyada xizmat qilgani yaxshi. Ular o'qishga borib, butun jon jahdi bilan xizmat qilib, haligi tavsiyanomani olish kerak. Tavsiyanomani olish kerak edi. Bu ham davlatga yaxshi, ham tarbiya ikkinchi tomondan bu yoqda o'qiganlar, voy, men kuyib qoldim. Bilimi past bo'lsa ham o'tib ketdi, shu adolatdanmi deydi. Bu bitta og'riqli savol. Ikkinchisi, ba'zi bir kasb egalariga, masalan, deylik, shu o'zini sohasi uchun imtiyozli olingan. Xuddi shuni. Ha, o'zi yaxshi soha. Masalan, deylik, obrazli qilib aytay, jurnalistika bo'lsa, demak, jurnalistlar o'zini farzandlari uchun misol deyapman, o'zimdan emas, imtiyoz olgan, keyin boshqa mana bu qizimizga o'xshagan keyin yozadi, buni bolasi bilmasa ham men bilardim. Lekin Quddus azam jurnalist bo'lgan uchun o'g'li o'tib ketdi, qizi o'tib ketdi, adolat qani deb keyin mana blogerlar yozardi. Shu imtiyozlarni umuman kvotalardan belgilardan chiqarib tashlandimi endi? To'liq. Bularga hech kimga sherik bo'lmaydimi? Shuni aniq ayting. Hech kimning huquqiga imtiyoz asosida kiradiganlar davlat hisobidan endi ular? Albatta. Qo'shimcha. Xuddi shuni. Kvotadan tashqari hech bir abituriyentni kirish huquqiga daxl qilmaydi. Aksincha endi umuman olib qaraganda ular alohida imtiyoz chiqishi boshqalarni o'qishga kirish imkoniyatini nisbatan ehtimollar nazariyasini oshiradi ham. Chunki ularda ham ichida buni tanlagan yo'nalishiga bir da'vogarlar bor edi-da. Ular endi alohida kvota bo'lgandan keyin bular o'z-o'zidan ehtimol ham oshadi. Shuning uchun hech qanday xavotirga o'rin yo'q. Bu imtiyozlar hammasi kvotadan tashqari bu yerda umumiy tartibdagi talabalar hech chalg'imasdan o'z bilimiga ishonsin. O'z bilan o'qishga kiraman degan talabalarga monelik qiladigan hech qanaqa hozir bir qandaydir sabab bartaraf etildi. Endi lekin albatta endi biz ijtimoiy davlat quryapmiz. Shunaqa qatlamlar bor, ularni qo'llab-quvvatlash kerak, to'g'rimi? Albatta. Ijtimoiy himoyaga muhtojlar bor, ularni davlat qo'llab-quvvatlamasa umuman ular jamiyatda hech qachon o'zini o'rnab. Bu endi davlatda alohida dasturi asosida. Hozir qisqagina reklamamiz bor, keyin gapirmagan ekspertlarimizga so'z beramiz. Marhamat. Xo'p, gender tenglikka rioya qilamiz. Söz so'rayaptilar, marhamat. Keyin qizlarimizga so'z ber. Qisqa-qisqa, vaqt g'animat, lekin hali savollar ko'p. Marhamat. Assalomu alaykum. Toshkent davlat transport universitetidan yuqorida qayd etib o'tilgan masofaviy ta'lim haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Mana bu o'quv yilidan rasmiy ruxsat etildi masofaviy ta'lim shakliga. Bu ayniqsa bizani aholiga juda katta imkoniyatlar yaratib berilyapti. Sababi mana bu pandemiya davrida to'g'ri bu juda qiyinchiliklarni yuzaga keltirdi, lekin ikkinchi tomondan imkoniyatlarimizni ko'rsatib berdi. Pandemiya davrida ko'pgina hattoki kunduzgi ta'lim shakllari ham majbur bo'ldi masofaviy onlayn ta'lim shaklida o'qitilishiga. Buni natijasida o'sha o'zini har bir universitetda o'zini platformasi tashkil etildi, sirtqi ta'lim shakllarini ruxsat etildi rasmiy tarzda.
bir necha yildan beri bu ta'lim shakliga qabul qilib mana talabalar o'qib kelishyapti va ularni ehtiyojidan kelib chiqqan holda masofaviy ta'lim shakli ham rasmiy bu o'quv yilidan ruxsat berildi. Boya aytib o'tildi, qaysi tartibda bu tashkil etiladi? Sifatga ta'sir qilmaydimi? Sifatga ta'sir qilmasligi kerak, sababi bizani nuqtai nazarimizdan masofaviy ta'lim shakliga o'qishga topshirayotgan abituriyent o'zi tan olib, o'zi mustaqil ravishda shug'ullanib, o'rganib, menga shu ma'lumot kerak deb o'qib o'rganib, topshirishi o'ziga majburiyat qilib olgan abituriyent hujjatini topshirib, o'qib o'rganadi. Avval boshdan u masofaviy ta'limga alohida imtihon topshiradi yo umumiy asnodami? Bo'ldi. Demak, hamma kiradi. Masofaviy ta'limni o'zi tanlaydi. Albatta, va u yerga platforma tashkil etiladi. Har bitta talaba uchun o'zini shaxsiy kabineti tashkil etilib, o'qiladigan fanlar belgilab qo'yiladi, deadline'lar belgilab, o'sha topshiradigan vaqtlargacha barcha vazifalarni yuklaydi, topshiradi. Professor o'qituvchilar ular bilan alohida shug'ullanib, ular to'laqonli mutaxassis sifatida shu ta'lim shaklini bitirib, diplomini olib, mutaxassis sifatida bitirib chiqishadi. Marhamat. Assalomu alaykum. Toshkent davlat transport universiteti talabasiman. Mana oliy ta'lim, onlayn ta'lim anonsi bo'yicha savolim bor edi. Uni masofaviy ta'lim bo'yicha hozir mana ko'rdikki, 2 yil davomida, karantin davomida onlayn ta'limni ko'rdik, masofaviy ta'limni va shuni aytib o'tishim joizki, masofaviy ta'limda kimdir masofaviy bajarsa, texnikani yoki talabani oldida kim o'tirgan bilinmaydi-da. Ya'ni boya aytib o'tganingizdek, ta'lim sifatiga qanday ta'siri bor? Birinchisi va ta'lim sifati, misol uchun masofaviy ta'limda bakalavriatni bitirsa student, talaba va biz ham misol uchun bakalavriatni bitiramiz va ular orasida farq baribir paydo bo'ladi. Kunduzgidek xuddi mashaqqat bilan o'qigan talaba ham yoki onlaynda masofaviy ta'limni o'qigan talaba ham bir xil diplom olsa, diplom farqi bo'lmasa. Va bu misol uchun ularni imtihoni 2 yil karantin davrida ko'rdik, modul tizimi, HEMS tizimi yoki misol uchun albatta abituriyent student bo'lishdan oldin qaydadir tayyorlanadi, yoki markazda, yoki litseyda, yoki boshqa joyda va uni o'qituvchilari bo'ladi, qaysidir fandan, ingliz tili, matematika, fizika, tarixdan va u abituriyentga student bo'lgandan keyin o'tiladigan fanlardan masofaviy ta'limni yechib berishi, yordam berishi mumkin, uni hech kim bilib olmaydi. Yoki texnikaning oldi kim turganini bilib bo'lmaydi. Uning sifatini ta'minlash bo'yicha yoki o'sha modul tizimida yoki HEMS tizimidagi o'ziga o'sha masofaviy ta'lim hozir qonun bo'yicha kiritildi va o'sha modul yoki HEMS tizimida o'shanga nisbatan qanday o'zgartirish kiritildimi o'shanga nisbatan o'qish tizimida sifatni yaxshilash masalasida? Xo'p. Savol tushunarli. Agar u masofaviy ta'lim uyda o'tirib, uni o'rniga birov yechib bersa, bemalol bu ham mumkin. Ya biz bilmadik. Marhamat, kim javob beradi? Marhamat. Savol o'rinli. Savol o'rinli albatta. Hozirgi kunda masofaviy ta'lim shaklini joriy etish va o'quv jarayonini tashkil etish bo'yicha normativ hujjat ishlab chiqilyapti. Bu yerda albatta bular aytib o'tgan jihatlar inobatga olingan. Olinadi. Ha. Endi men faqat endi albatta bu hujjat tasdiqlanmagani uchun, rasman e'lon qilinmaganligi uchun bu jihatiga emas, boshqa bir jihatiga to'xtalmoqchiman. Marhamat. Hozir ko'ryapmiz. Buni olinsa kerak, bo'lmasa aks holda birov uchun birov yechib beradi. Albatta. Endi bu jihatini ko'rib chiqaylik-da. Mana ko'rdik, oxirgi yillarda oliy ta'lim muassasalari soni qanchalik keskin oshgani. 170 bittaga chiqdi. 70tadan 170 ta bitta oliy ta'lim muassasasi faoliyat ko'rsatdi. Faqat davlat oliy ta'lim muassasasining o'zida davlat buyurtmasi 200 mingta. Undan 200 mingtadan ham oshadi imtiyozlarda. Endi bu degani oliy ta'lim bilan qamrov darajasi kengayadi. Endi biz sekin bu xalqaro tajribaga ham qarasak, diplom uchun emas, endi bilim uchun o'qiymiz. To'g'ri. Birinchi navbatda, chunki ertaga bizni mehnat bozori kutib o'tiribdi. U yerda hozirdan ma'lum, masalan, har qanday sohani ko'ringki, kimning bilimi yuqori bo'lsa, yaxshi lavozim, yaxshi kasb, yaxshi mutaxassislik o'shanga nasib bo'ladi. Shuning uchun endi faqat baho uchun emas, yoki bilim uchun, diplom uchun emas, endi o'zingiz uchun o'qish jarayoni keldi. Xalqaro tajribada oliy ta'lim muassasalarida fanni o'qitish emas, fanni o'rganishni o'qitish hozir amaliyotda ko'proq uchrayapti. Ya'ni mustaqil bilim olish ko'nikmasini, malakasini shakllantirishga alohida e'tibor qaratildi. Bizda ham shuning uchun ham mustaqil ta'lim soatlari ortyapti. Endi u jihatlarga siz yoki shu kabi talabalar yoki mana raqibim shunday kursdoshim, shunday men chin dildan o'qib tayyorlanyapman,
lekin u yerda domlasi bilan tayyorlanyapti degan jihat bilan emas. Men o'qiy, u mayli shunday tayyorlansa ertaga ikkalamiz raqobat kelganda albatta undan yengib o'taman degan qarash bilan bilim olish kerak hozir. Bu jihatiga ham e'tibor qaratsa yaxshi. Chet elda hatto darsga kirasizmi? Kirmaysizmi? Hech kimning ishi yo'q, lekin bolalar kutubxonalarda ko'rpa olib borib bu mubolag'a emas, o'sha yerda haftalab yotib o'qiydi, chunki ularga faqat bilim kerak. Bilim, bilim, bilim o'sha kredit modul tizimini. Do'stim, marhamat. Shuning uchun baribir yangicha fikrlaymiz. Imkoniyati cheklanganlar bor. Ular qanaqa o'qish kerak misol uchun? Misolda endi har xil odamlar bor. Shuning uchun bu shubhangiz to'g'ri, bizga bunaqa eskicha qarashdan voz kechishimiz kerak-da. O'zimizni o'quvchilarimiz uyda o'tirib onlayn o'qib Amerikada do'stlari bilan hozir 5-6 ming dollardan pul ishlab yotdi talabalar. Son mingta ekan, men hayron qoldim. Marhamat. Raqobat deganda bitta narsaga to'xtalmoqchiman. Mana raqobat deb to'g'ri aytdilar. Lekin internet tarmoqlarida bitta ma'lumotga o'qib qoldim. 2030-yilga kelib davlat tashkilotlarida ishlash yoki butun dunyoda ishlash juda og'ir kechib, og'ir kechar ekan. Chunki hozir globallashuv, yangiliklar bilan yashayapmizda. Keyin bir professor o'qituvchiga savol berdim. Mana shunaqa bo'ladigan bo'lsa, ishsizlik darajasi oshib ketmaydi desam, yo'q, qaytamiga yaxshi bo'ladi. Marsga boradigan yo'l quriladi. Chunki Marsda ham hayot bor. Hamma inson uchun kommunikatsiyaga intilgandan keyin o'sha raqobat bo'ladi, bir-biri bilan munozara bo'ladi, yaxshi bir natija bo'ladi bu degan savolga shunaqa javob berdi. Bu yaxshi bo'ladi. 4 kunlik ishga o'tish masalasini ham muhokama qilishyapti. Fan va texnologiya qancha rivojlansa, xalq hayoti shuncha farovon bo'ladi. Marhamat. To'ldirish nuqtai nazaridan xuddi shu mavzu doirasida mana shu magistraturaga chet tili sertifikatini talabini kiritishini zamirida ham shu o'tiribdi. Biz hozir xuddi boyagi fikr kabi hali mamlakat ichidagi raqobatga o'ylamayapmiz-da. O'ylamayapti yoshlar. Lekin biz bu nafaqat mamlakat ichida, dunyo miqyosida kadrlarni yetishtirish bo'yicha raqobatga kirish olishimiz kerak. Bu uchun albatta boyagi chet tili sertifikati bekorga talab etilmayapti. Bu ham zamirda shu narsa yo'q. Qo'sh marhamat, shu bitta ekspertimiz. Hujjatlarni topshirish jarayoniga ham albatta suhbatimiz so'ngida to'xtalib o'tishimiz muhim deb hisoblaymiz. Ya'ni o'sha yuqorida aytilganidek, qabul jarayonlari butun respublikamiz doirasida oliy ta'lim sohasida hozirgi kunda avjiga chiqqan eng sermashaqqat pallada turibdi. Sababiki o'sha bakalavriat bosqichiga deymizmi, magistratura bosqichigami yoki o'sha o'qishni ko'chirish, tiklash yoki texnikumlarni hujjat topshirish mavzusi hammasi bir vaqtning o'zida hozir davom etayotgan va shu holatda aholimizni abituriyentlarimiz ularning ota-onalarini qiynayotgan qator masalalar bor. Bularni biri, ya'ni o'sha hujjat topshirish jarayoni nafaqat bizani o'sha Toshkent davlat transport universitetida, balki respublikaning barcha universitetlarida bir xilda qabul komissiyalari tuzilib, bu yerda kol markaz hamda maslahat markazlari faoliyatlari yo'lga qo'yilgan. Hali-haligacha demak, hujjatlarini ko'tarib o'sha abituriyentlar, ularning ota-onalari "men hujjat topshirgani keldim" degan holatlar yo'q emas. Shu o'rinda Sabab mana shu tizim ham raqamlashtirilganidan haligacha ba'zi bir aholi qatlamlarimiz bexabar. Hatto mana o'sha oldingi yillarda kuzatganmiz oliy ta'lim muassasalaridagi turnaqator navbatlar yoki o'sha respublikamizni turli hududlaridan Toshkent shahriga oqib keluvchi abituriyentlar, bu hammasiga chek qo'yilgan. Bu albatta o'sha mamlakatimiz rahbari hukumatimizning siyosiy irodasi tufayli barcha tizim raqamlashtirilgan. Ya'ni barcha abituriyent ularning ota-onalari uylarida o'tirgan joylarida turib internet tarmog'iga ulangan holatda barcha ma'lumotlarga ega bo'lishlari mumkin. Shu o'rinda eslatma bo'ladi. Demak, qaysi oliy ta'lim muassasasini tanlashlaridan qat'iy nazar o'sha internet tarmog'iga ta'lim muassasasi nomini yozishni o'zi kifoya qiladi, sababiki barcha oliy ta'lim muassasalarida respublika miqyosida hozir o'sha qabul jarayonlari davom etayotganligi sababli veb-saytlarning birinchi sahifasi qabul komissiyasi faoliyatiga qaratilgan. Hozir mana shu abituriyentlarga siz murojaat qiling, ota-onalarini qiynamasin. Chunki ota-onalar u zada bo'lib ketgan 20 yil, 15 yil oldin bu hujjat topshirolmay, sampilani manshetlarda odamlar yotardi kechalar, 3 kunlab topshirolmasdi. It azobi edi. O'qishga kirish bilan barobar edi. Shuncha endi hozir, hozir shular hammasi bartaraf etildimi orzu qilib, lekin nolga tushdimi? Hech, shuni aytib qo'ying. Shu yengil ro'yxat o'tishda mygov.uz
Davlat test markazının myditem.uz saytları, abituriyentler online ro'yxatdan o'tyapti. Ular 24 soat içinde, her günü, günüge 24 soat içinde online ishlab turibdi. Xohlagan vaqtida o'zlari kirib turib, ularga bor yo'q nima kerak? Pasporti hamda ta'lim muassasasini tugatgan shahodatnoma, diplom bilan. Uni ham nusxasi kerak bo'lsa kerak. Uning nomerlari kerak. Faqat shuni aytaman-da. Seriyasi, raqami kerak, pasportida penifili kerak bo'ldi. Shu bo'yicha abituriyentga barcha ma'lumotlar hozirgi kunda tegishli vazirlik va idoralar bilan personallashtirish markazi, xalq ta'limi, oliy ta'lim vazirligi va me'yoriy hujjat beradigan barcha vazirliklar bilan integratsiya qilingan bizda. U uzoqi bilan abituriyent o'zining yo'nalishlarini tanlagan holatda ro'yxatga o'tish jarayoniga kiradigan bo'lsa, uzoqi bilan 5 minutdan ziyod vaqt ketmaydi abituriyent. Toshkentga kelib yurish shart emas. Yo'q, Toshkentga kelishim shart emas. Undan tashqari, hurmatli boshlovchi, abituriyentlarga juda katta imkoniyat oldinlari bilasiz. Ro'yxatdan o'tish uchun hujjat topshirish uchun bir marta kelar Toshkentga. Keyin imtihon topshirish, natijani imtihon varaqasini olgani keladi. U imtihon o'tkazish jarayonda qatnashish, natijasini bilish kamida misol uchun Samarqand viloyatidan Toshkent shahriga yuridik universitetiga topshiradiganimiz 4 marta kelgan. Hozir kunda esa o'zining hududida o'tirib ro'yxatdan o'tadi o'zining yashash joyidan hamda o'zining yashash joyida hududida. Misol uchun Samarqandmi? Samarqand viloyatida yashayaptimi? U Samarqandda o'tkazilgan test sinovlarida qatnashish imkoniyati mavjud va o'tirgan uyda o'tirgan holatda o'zining test sinovlaridan necha ball to'plaganini topshirgan kunning ertasiga natijalarni esa tanlov natijasi to'liq test sinovi yakunlangandan keyin bir hafta ichida ular abituriyentlar ma'lumotlarga ega bo'ladi. Qo'shimcha ortiqcha bir ma'lumotlar yo'q, so'ralmaydi. Undan tashqari bugungi kunda mana Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligining saytida, Davlat test markazining saytlarida, oliy ta'lim muassasalarining saytlarida ham ro'yxatdan o'tish jarayonlari qanaqangi tartibda o'tkazish uchun video roliklar batafsil berilgan. Nima qilish kerakligi shunaqangi oddiy holatda qilinganki video roliklarimiz. Ular bu hammasi bu abituriyentlarga imkoniyat yaratishdan iborat deb o'ylaymiz. Ayniqsa shu yosh abituriyentlar ko'proq tashabbuskor bo'lish kerakda, ota-onalarni qiynamaslik kerak endi. Mani 5 yashar nabiram mani telefonimdan mandan ko'ra ko'p narsani ochib biladi-da, men lekin deb rostdan ham bilmayman. Siz ham xuddi shunday fikrdasiz. Endi yoshlarimiz o'zi dadil harakat qilish kerak. Mana bitta qizimiz savol bersin, marhamat. Assalomu alaykum. Jurnalistika universiteti magistranti bo'laman. Magistratura va bakalavr haqida savol bermoqchi edim. Hozir bakalavr yo'nalishiga juda ham ko'p imkoniyatlar berilyapti, magistraturaga ham, lekin bakalavrga 5ta universitetga xohlaganiga, xohlagan hududiga topshirish huquqiga ega, to'g'rimi? Lekin magistraturada turdosh faqat bitta joyga topshirish mumkin. O'ylab qaraylik, bitta universitetga topshirdi magistr 98 ball topshirgan bor, 86 ball topshirgan boshqa viloyatda bor. Lekin 90 ball topshiryapti-da, 98 ballik cheklangani uchun u kiryapti, 90 ball olgan kirmay qolyapti. Lekin 86 ball olgan boshqa viloyatga kiryapti. U 90 ball olgan talaba nima qilish kerak endi? Magistraturaga kirmaydi, 1 yil yutqazadimi? Xo'p, savol o'rinli. Endi menimcha 2 marta bo'ldimi endi? Shu tegishli qaror bilan qabul jarayonlariga o'zgartirish kiritilganidan, ya'ni qishda ham qabul jarayoni bo'ladi, ya'ni to'lmagan joylarga yana qabul tashkil etiladi va qabul magistratura kvotalari qabuli davom etadi bu. Yil mobaynida turdosh deyapti, endi biz imkon ko'proq bo'lsa degan ma'noda. Hozir endi magistraturaga o'sha ajratilgan qabul parametrlari doirasida bir u darajada xavotirlanadigan joyi yo'q. Kvotalar yetarli. Bundan tashqari, bular aytgandek, agar ball yetmagan bo'lsa, oliy ta'lim muassasasi qo'shimcha qabullarni ham amalga oshirdi. O'tgan o'quv yilida ham bu narsa kuzatildi. Bu ham unaqa super kontrakt emas, faqatgina bir talabani o'qitish xarajati miqdorida. O'zlarini o'sha o'qitiladigan xarajat qancha bo'lsa, shu miqdordagi kontrakt to'lash evaziga magistraturada o'qishni davom ettirish mumkin. Qabul parametrini tashlab. Institutga o'qishga kiradi-da magistraturaga. Qo'shimcha o'sha bitta talabani o'qishiga qancha mablag' sarflanadi, shu institut hisoblab chiqadi va kiradi. Va o'sha so'nggi
muhim sanalarga to'xtalishimiz kerak bo'ladi albatta. Ya'ni yana bir marotaba ota-onalarimizga murojaat qilmoqchi edik. O'sha demak bakalavriat bosqichida hujjatlar topshirish sanalari demak davlat test markaz davlat komissiyasining qaroriga ko'ra 27-iyulga qadar cho'zildi. Shu kuni ham davom etishi magistratura bosqichiga hujjatlarni onlayn ro'yxatdan o'tkazish tartibi demak 30-iyulga qadar. Qolaversa hozir mutaxassislikni o'zgartirish hamda o'qishni tiklash bo'yicha arizalarni qabul qilish jarayonlari joriy yilning 5-avgust sanasiga qadar xuddi shu 5-avgust sanasiga qadar yana texnikumlarni muvaffaqiyatli tamomlagan o'quvchilarni suhbat asosida 2-kursdan qabul qilish sanalari belgilangan va mana shu sanalarga e'tibor berishlarini so'rab qolamiz. Xo'p, endi biz uchun ajratilayotgan vaqt nihoyasiga yetyapti. Demak, har yilgidek Orzu Qulaga Davlat test markazi va Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi bilan mana juda katta jarayon boshlandi. Xudo xolasa to sentyabrga qadar hammamiz birgalikda mana shu jarayonni shaffof, adolatli va samaraliligini ta'minlash uchun jonli efirlar har hafta kerak bo'lsa har kunki borish bizni hammamizni vazifamiz hisoblanadi. Maqsad bitta. Mana shu prezidentimiz tomonidan o'sha 16-yillarda bunkerlarni yo'qotib, kameralar joriy qilamiz deganda o'sha paytda biz shoshib qolgan. Bu mumkin emas, bu juda katta jarayon. Baribir yo'lini qilishadi deb mana xudoga shukr juda katta bir inqilobiy o'zgarish sodir bo'ldiki, nihoyatda bunkerlar men doim aytaman portlatilib, parchalanib, yuz minglab yoshlar o'z kuchi bilan nafaqat O'zbekistonga, balki butun dunyodagi oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish imkoniyatiga ega bo'ldi va bu juda katta yuz minglab iste'dodlarni hayotimizga kirib kelishiga zamin yaratildi. Bularda sizlarning xizmatlaringiz juda katta. Shuning uchun bu jarayonni sobit qadamlik bilan yoritib boramiz. Hamkorligingiz bardavom bo'lsin. Bugungi ishtirok uchun hamma ekspertlarga va mehmonlarga katta rahmat. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan munosabat ko'rsatuvini bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.